televizyondan zerikdi xalq. Qaysi kim edi bular ham? A, Vayner misalli. Hech kim yordamsiz ko'tarildi, qaysidir ma'noda. Ey anu ularga o'xshab TikTokersan-da san ham deydi. Sizda qattan motivatsiya paydo bo'ladi kontent qilishga o'ke keyin. Oddiy yumori tegida ham qancha haqiqat yotadi bizda. Joyi keladi, yarim soat. Bitta kadr dop tashimiz joyi keladi. Joyi keladi, oila bo'lganmiz. Joyi keladi, obzan mashina urib ketadi. Nimagadir erish uchun nimadan voz kechish kerak, narsa to'pa to'g'ri soyiz. O'sha payt men ko'p narsadan kechganman. Qachon katta bola bo'lasan? Yosh bolamisan deyshardi. Qiladigan ishing yo'qmi sani? Mashitdan o'tib, senchilib naryodan chiqib ketganda ham o'tirilardi. Bu komanda mana ketdi, ish qilgan, mana bu yop bekitgan, yopgan, yig'ishtir, bu qilgan. Men bitta storiesda reklama qilish bilan mashinchi pul. O'z zo'r bo'lib qoldi-da. Zo'r bo'lib qoldi. Xalq bizni kuzatmasa, biz hech kimmiz. Ajoyib zamonda yashayapmiz azizlar. Oldinlar ommaga faqat televideniye va katta ekranlar orqali tanilish mumkin bo'lgan. Buning uchun bo'lsa, yuzlab kastinglardan o'tish, tanish bilish, prodyuser va katta-katta byudjetlar kerak bo'lgan. Hozircha internet hayotimizni butunlay o'zgartirib yubordi. Hozir mashhurlikka erishish uchun mana bu narsa bo'lsa kifoya. Ko'rsatuvimizni bu soniga kimli mehmon bo'lishini bilishganda ko'pchilik Vayner, nima qilasan? Ularni chaqirib bekorchi-ku. Bachkana-ku. Nima ham chiqardi ulardan? Bombo'shku degan gaplarni juda ham ko'p eshitdim va menda qiziqish ikki barobar ortdi. Chunki birinchidan, bu bolalar tanish bilishsiz o'z kuchi bilan faqat telefon orqali omma e'tiboriga tushib, hozirgi kunda uncha-muncha kasb egalaridan ko'ra ko'proq daromad topishadi. Ikkinchidan, ularni 100 minglab odamlar tomosha qilishi ulab chiqayotgan mavzular xalqimiz uchun haqiqatdan aktualligidan dalolat beradi. Xo'sh, vaynchilar aslida kim? Ularni fikrlash doirasi qanaqa va nahotki ulardan xalqimizga hech qanaqa manfaat bo'lmasin. Bugungi ko'rsatuvimizda tomosha qiling. Do'stlarim chaqiradi boy omadi kelgan bola tug'ilgandan tayyor joy xuddi shkafni faqat brand bo'lmaydi xitoy lekin u bilmaydi ishlaganim tunni kun oyma oy mana do'stlarim chaqiradi boy omadi kelgan bola tug'ilgandan tayyor joy xuddi shkafni faqat brand bo'lmaydi xitoy lekin u bilmaydi ishlaganim tunni kun oyma oy Koplar chaqiradi boy Yozdim ichaman choy Sizni ijodingiz bilan tanish bo'lmagan odamga qanaqa ta'riflab bergan bo'lardingiz ijodingizni Men Alixonov Timur yumor bilan o'zimni auditoriyamga ijtimoiy muammolarni taqdim qilaman Endi ya'ni menda faqat quruq yumor emas faqat hazil bilan odamlarni ushab turish emas bir nimani obyezatilni teyib o'tib ketamiz chunki yumor orqali bitta chetdan qarasa aznachisi bilan qilish kerak emas ekan deb men o'zimni bilmagan odamimga shunaqa deb ayta olaman. Ustozlar turli xil davlatlarda, Amerikada. Hey, what's up guys? My name is Timmy. I'm a new teacher. The first lesson is jismoniy tarbiya. Formula joydami formula? Yes, sir. Good. Rossiyada. Так, доброе утро, Андрей Петрович. Доброе утро, ученики. Все открываем сейчас ноутбуки. Сегодня у нас первый урок информатика. Изучаем Стива Джобса. Узбекистонда. Ustoboshimga ahamiyat bermanglar. Va alaykum assalom. Hozir direktor hamma ustozlarni o't yuldirdi. Shunga ahamiyat qilmaysizlar. Alixonov, formang qani sen? Galstuk, kalta paypoq kiyib olsanmi? Ertadan formang bo'lmasa dadangni chaqiraman, tushundingmi? Aytgancha, hammalaringa taalluqli bo'lsin. Ertadan 15 ming yig'ib yashasan. Men bitta o'zim 600 ming so'mga shxonani remont qildim. Voy, hali jurnalni to'ldirish kerak. Onangiz. Avvalambor sen tarbiyachilarga birinchi matematika emas, odobnomani o'rgatish kerak. Uygacha bostirib kelishingiz sal g'alati emasmen. Assalomu alaykum. Qanaqasizlar? Sizlar yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qanaqasiz aka? Sizlar yaxshimisiz? Rahmat, xormanglar. Assalomu alaykum. Mana Farhod bilan Ulug'bek oldiga keldik. Hozir nimandir syomka qilishyapti. Nima syomka qilasizlar? Bizni qurayotgan uyimizmi? Maniki bitib bo'ldi. Farhod. Ya, bitta reklama syomkasi. Aha. Nimani reklamasi? Zaluzi. Zaluzi? Ketdi bari.
Boy. Hali ham nima qolsin? Men sizga takror narsani ko'rsataman. Kengilik bo'l. Ha. Bitta reklamani 15 sekundlikni eng ko'p olgan paytimiz 2 yarim soat olganmiz. Hozir ham 1 soatcha oldinglar taxminan adashmasam. Taxminan 1 soatdan oshib ketdi chunki siz kelishingizgacha ham sexda oldi, keyin davomini bu yerda oldi. Mana hozir sizlar ovotganingizda atrofda bir odam ko'p, hamma qarab turadi va qaysidir ma'noda endi sizlarni obrazingizga kirib kirvorishingiz uchun jinnilikni qilishingiz mumkin, to'g'rimi? O'sha to'g'ri kelishi mumkin. Qanchalik sizlarga qiyin odamlar tomosha qilib turganda, ko'p odam tomosha qilayotgan. Qancha odam ko'p bo'lsa, shuncha qiyin. Umuman faqat o'zimizning atmosferasi bo'lsa, undan osoni yo'q. Bir xil payt biz o'zimiz ham iltimos qilamiz. Salomlar. Eng ko'p qiynaladigan mana shu odam bo'ladilar. Odamlar sal ko'p bo'lsa, 2-3 ta began odam bo'lsa ham obrazga kira olmaydi. Shu odam eshikni chiqib ketib, orqa tarafidan yopishi bilan obraz kulchatsa qilinadi. Shunda yo'q. Bitta vayni ssenariyasiga qancha vaqt ketadi? Taxminan mana hozir Ulug'bekni postiga qo'yilgan vayn bir hafta davomida olindi. Har bitta ishga borib, ishlab, bir hafta ishlab ketib qoladigan bolalar bo'ladi-ku. Bir oy ishlaydi. O'sha bolalar haqida vayn oldik, deydi. Uzoq borsa, 8 kun, bir hafta ketdi bitta vaynga. Lekin har doim ham bunaqa bo'lmaydi. Yo'q. Aha, o'zi qanaqa odatda? Odatda joyi keladi, yarim soatda. Bitta kadr dop tashimiz joyi keladi. Joyi keladi, oylab olganmiz. Joyi keladi, bizdan mashina urib ketadi. O'rgildim sendeki bitti joyda ishlamaydigan odamdan. Bor, jonga tegding. Topib qolaman siz boshingizni. Bor yo'q, ketur. Damingizni oling tushundingizmi? Agar qoraymiz, marojli, bananli, mevali shokolad. Salqin ichimliklar ham bor. O'kepti lavash qoring. Ye, Ulug'bek. Yaqinda payni ishlayotdingmi? Payni bo'lmadi. Nimaga? Endi mashdan bo'lmi? Ha, bo'lmadi. Mashda kundalik yashab yuramiz. Yaxshi, yaxshi. Mashda qoldim, o'ke bo'ldi. Dollar Rossiyaga olamiz. Dollar Rossiyaga olamiz. O'ke, raddomga nechmi chiqasizlar? Qatta raddom. Shu yerda hamsanmi? Ha, okalarnikiga yotganda gazgina divizini qilib berishdi-da. Telefonga chixollar, choponlar bor, navushka, batareyali ginallari bor. Mana Beruniy yenge Toshkent onkologiya. Izza mana ona bola o'tamiz mana. Yong'oq mana. Ertadan tog'am aytgan ishga chiqaman. Avtobus haftaning boshida. Qatim bayaqli. Men o'zi orzuim moliya o'qishga kirish edi. 2015-yil da, 2015-yil moliya institutini oldi, qorda rasm uchganman-da. Shu rasmni haligacha uyda turadi shu rasm. To есть xonamda repetitorga tayinlangan paytim shunaqa odatim bor edi. Xonangga har xil narsalar osib tashlaganman-da shu paytlar. И o'sha moliyaning rasmi abizatni partamni to'g'risida turardi. Shu rasmga qaraganimda maqsadimga erishishga men harakatimni boshlanardim. Xudoga shukr ko'p maqsadlarimga erishdim. O'shalardan bittasi moliyaga o'qishga kirish edi. И o'sha periodda men institutga tayinlandim, yumor sohasidan ozgina chiqib qoldim men. IELTS o'qidim, Singapurskiga kirdim, Singapurskidan moliyaga kirdim. Moliyani tanladim. Hozir kunda moliya sirtqi bo'limida o'qiyman 3-chi kursda. Farhod kelgan kunda hech qachon esimizdan chiqarmaymiz, to'g'risi. Chunki uni ko'zida ancha menga nisbatan ancha azat ko'proq edi, kuchliroq edi. Keldi, Hamzadan shunda metro oldida gaplashganmiz. O'rta mashinaga vayn sohasiga kiramiz. Bitta telefon orqali xudo xolos katta narsalarga erishamiz deb oldindan ko'ra bilgan, his qilgan. Keyin men u narsani to'g'risi seriozni qabul qilmaganman. Shunchaki qabul qilib, mayli-mayli deb boshdi. Chunki aytaman-ku, men o'qishga bo'lgan qiziqishim bu narsaga ozgina so'ndirib qo'yganman. Texnikni maqtab qo'yadigan kamtar bolalar haqida. Farhod ofis kaltini ber. Ha? Ayo, to'sha eski 2008 Captiva da mana. Boshqa chiqib. Ya, ikkinchi telefonim ekan. Alo. Ulug'. Oy, jigar. Mana Starbucks sen bilmaysizga o'xshatib qo'yishdi. New York dechu de esingdami? Soat ham 2 dan oshib ketibdi, Timur. Yangi soat, mo'g'ayni? Yo'q, eski yo'q. Красиво, да, Farhod? Да. Мы как будто в Париже. Парижге бормаганим ham ancha bo'lib ketdi. Shunda yo'lni chekkasida poli tonirovka oq jentradan. Mana. Ha, mana, mana, mana. Kom-koma, Louis Vuitton kiyib olganman. O'rta telefoning berib tur. Vas. Hay.
Arafat. Mana panti de. Mana ko'pchilik uchun qiyin, sinovli va og'ir o'tgan 2020 sizlar uchun haqiqiy tramplin bo'ldi. Karantin promejutkida odamlar uydaligidan foydalandingiz. Aynan o'sha paytda ko'tarildi sizlarni. O'zlanavaymiz-chi bizga bo'lgan qiziqish o'sha payt oshib ketdi. Chunki odamlar ertalabdan kechgacha uyida, telefonda, internetda, Telegram, Instagramda biz o'yladik-ki, mana bolalar bilan o'sha payt Timurlar bilan maslahatlashib ishlaydigan joyda dedik. Yotadigan joy emas odamlarga o'xshab. Har kuni uyda bo'lsa ham video olishimiz kerak. Shunaqa qilib o'rgatib oldik-da. Odamlar uje televizor ko'rmayapti. Televizor ko'rsa ham bir kunda kamida bir 30 marta lista chiqganda Instagram. Aynan o'sha payt prosmotr oshdi, kommentariya oshib ketdi. I biz 2 kun video qo'ymasak urush boshlandi-da odamlarda. Video qani, sizlar har 2 kunda qo'yamiz deydilar. Davayte birinchi seriyasi, ikkinchi seriyasi qachon chiqadi? Siz serialni ham qilgansiz. Endi uyda o'tirib. Men o'sha payt karantinga chiqqan paytimiz 50 ming edi. Men Farhod dedim, davay sport dedim. Sport o'ynaymiz dedim. Har kuni karantinda har kuni video chiqaramiz dedim. Bo'ldi, davay dedi. Bir kunman, bir kun Farhod, bir kunman, bir kun Farhod, bir kunman, bir kun Farhod qilib biz bir oyda 50 ming ta plus auditoriya yig'dik yana. Anaqada karantinda endi realni temalarni olib chiqqanmizda o'tdi hayotiy uyda bo'yotganda o'sha karantinga bog'liq ular bula mana shu narsalarni ko'tardikda realni bizaga karantin juda katta talchoq bo'ldi. Endi men ota-onam Rossiyada yashagan u payt ota-onam ora-orada pul jo'natib turishardi. Lekin men asosan buvim bilan kelamiz yashardik i men o'zim keyinchalik ishlab shu boshqa ishlarda ishlab ramallab yetkazib ana o'qlardim-da. Meni karantinda rivojlanishimga bitta motivatsiya bu finans bo'lgan. Ya'ni ya должен кормить свою семью, а для этого я должен творить. Mana shunaqa понятие bo'lganda, men tinmaganman. O'shaning orqasidan menga katta e'tibor kelgan va e'tibor orqasidan mana nimadirli bo'lib qolganman. Mana mana shu narsa karantin menga haqiqatan ham plusga ishlagan deya olaman bemalol. Nimaga boshqa davlatlarda allaqachon ul bo'lgan yoki o'lish davrida bo'lgan vayn O'zbekistonda endi gullab yashnashni boshladi. Endi oldin ham bo'lgan, bilamiz O'zbekistonda shu Go'z jamoasi 2016-yillarda qiziqarli vayllar qilishni boshlashgan, lekin rus tilida bo'lganda. O'zbek tilidagi bum yaqinda boshlandi. Ko'p narsada orqadamiz-ku, tan olish kerak. Juda kech yetib keladi ko'p narsa. Bizda nima bilan bog'liq? Asosan internet bilan bog'liq bizda. Ko'p narsa internet bilan bog'liq, texnika. Bizda endi bo'yotgan texnologiya chet elda uje 10 yil oldin ishlatilgan narsa bizga yangi vau bo'lib kirib kelyapti-ku, xuddi shu narsada. Endi menimcha sketch vayn yo'nalishi uje chet davlatlarda reyting tushishni boshlasa ham, lekin yumor yo'nalishi hech qachon o'lmaydi bo'layman, chunki internetda YouTube bor, любой platformada kirib ijod qilib ketursa bo'ladi. Asosiysi qanaqa qilib bir bo'lsa ham tanilib olish. Odamlarni o'znavaymiz. Odamlarni o'znavaymiz, oshirib olish, odamlar tanishi uchun. Keyinchalik qidirib shu inson nima qotdi, shu bloger nima qotdi. Chunki internet erkinlik o'zi yaqinda kirib keldi bizga, to'g'risini aytish kerak, birinchi o'rinda. Internet bo'lgan taqdirda ham gapirib chiquvchi odam bo'lmagan, qo'rqqan hamma. Undan keyin misol uchun internet baqa qimmat bo'lgan i telefonlar o'zingiz bilasiz, byudjetli telefonlar endi chiqish boshlamana. Xiaomi shunga o'xshagan brendlarni arzon telefonlar chiqib ketib, internetga do'stup odamlarda arzon telefon orqali erishni boshlashdi. Misol uchun tan olish kerak, hali hanuzgacha odamlar Nokia ishlatib yuruvdi. Televideniyadan zerikdi xalq. Rozovoy novostlardan, bir xillikdan, tabriklayman siz Spark avtomobilni yutdingizlardan xalq zerikdi-da, misol uchun уже всё. Rahmat kattakon. O'sha samimiylik yo'ligidan zerikdi odam. Hech kim ko'rmaydigan 11 ta davlat telekanali bo'lsa kerak, adashmasam. Uncha kam odam ko'radi ularni. O'shalardan zerikdi-da xalq, qiziqarli spitovich qilish uchun kontent izlash boshladi odamlar. Ha, a bu narsa internetda bor. Endi misol uchun talantlar chiqib keldi, odamlar bittada ko'tarib yuboryapti, boshqa kontent meykerlar ko'ryapti, yeyaptimi, davay biz ham deb, mana shunaqa qilib bir-birini qo'llab-quvvatlab chiqib ketdi-da. Nima deb o'ylaysiz, mana shu vayn yoki o'sha sketch janri yana qancha yashaydi O'zbekistonda? Uzoq 3 yil. Uzoq bilan 3 yil. 3 yildan keyin уже formatga to'yini bo'ladi, internetda уже bu всё достаточно bo'ladi, chunki hozir каждый третий вайнер
bu narsani hech ochiq aytish kerak. Hozir hamma shu kichkim haqiqiy ijod, hayotiy videolar biron-bir odamga bir qanaqadir bir foyda berish degan narsa emas. Faqat shu tezroq ko'tarsam, givdan tezroq soqqa qilsam bo'ldi mana shu. Sel shu. 3 yil ichida umuman qilib aytganda O'zbekiston internet segmentidagi kontent o'zgarib ketadi. Umuman o'zgarib ketadi. Yaxshigina ko'p intellektual kontent qiluvchi, misol uchun Amerikada, Rossiyada Topless, Utopia Show, Artur Sharifov qanaqa bo'ldi, ilmi yorib emelatoradi-da. Misol uchun u bolalarni YouTube'ga qilgan roliklarini maktablarda qo'yib berishadi 5-sinf o'quvchilariga. Mana shunaqa kontent qilish xohlayman kelajakda, lichnida. Menimcha shunaqa talkovoy, shunaqa brainrowning bola chiqsa kerak, xudo xolasi O'zbekistonda. 3 yil ichida bo'ladi faqat. Mana hozirgi kunda media maydoniga qaraydigan bo'lsak, hamma yoqda sizlar. Sizlarning hamkasblaringiz, bu qanaqadir tadbir bo'ladimi, prezentatsiyami, konsertmi, bilmadim, televideniyaga chaqirishadi doimiy ravishda, homila orqali turli mamlakatlarga, o'sha Maldiv, Turkiya, turli mamlakatlarga sayohatlar, bundan tashqari mana katta kompaniyalar bilan shartnomalar tuzyapsizlar, mana tegizda mashina bor, o'quv markazini ochdinglar o'zingizlarni. O'zingizlarga xon, o'zingizlarga beksizlar. Siz yoshingiz 21 da, hali juda ham yoshsiz. Tashqaridan qaragan odam, voy, bular shunaqa prodyusersiz ham, byudjetsiz ham shunaqa oddiy prikol videolarni qilib ko'tarilib ketsa bo'lar ekan-da deb o'yladi. Oson, tashqaridan juda oson. O'zi qanaqa? Aka, nimani perejit qilganimni o'zim bilaman. Men o'zim shaxsan qanaqa qiynalganimni, bu narsaga erishish uchun qancha mehnat qilganimni juda ham yaxshi bilaman-da. Gapda ko'rish, bir daqiqali videoni shunchaki ko'rib o'tib ketish oson narsa, lekin uni o'ylab topish, syomka qilish, onasini emsa u montajni o'rganish, montajni bilmasang, misol uchun kompyuter o'tda tursin, telefonda montaj qilish o'ziga maroyda, bunday olib qarasa-da. Undan tashqari u siz auditoriyaga kiradimi, kirmaydimi, xalq orasida yurishingiz kerak, nima hayotiy bo'ldi hozir u bu. Chunki bizani, mana o'zimni shaxsan profilimdagi kamida 80% tema o'zimni hayotimdan olingan narsalarda, o'rtoqlarim, okruženiyamdan olingan. Men kuzataman, u qilaman. Tashqaridan juda oson lekin aka, eng og'ir narsa bu творческий кризис. Творческий кризисga tushib qolsangiz, aka sizni manaman degani ham qutqara olmaydi. Tasavvur qiling, siz qichqanaq odamsiz, hech kimsiz. Kameramani mashinaga qo'yib turib, nimadir boshlash o'zi bitta katta shijoat. O'sha narsaga ishonish, odamlarning orasiga kirib borish, o'zini o'sha aytganimdek bo'ladi, miyasidagi narsalarni odamlarga yetkazib berish eng muhimi. Bu oddiy o'ylashada 15 sekundlik narsalar shunaqa ne unaqa qimmat yoki sanam tipa nimadir qolsan deb bu ham ishlaydigan narsalar ko'p bo'lganda bizga nisbatan. Vaqt davomida o'sha tan olishga majbur bo'lishdi odamlar. Qiyin bo'lgan boshlashim to'g'risi. Oddiy kameraga qo'yib istora ola olmasdim to'g'risi gap ochiq istora ola olmasdim. Tayli gapira olmasdim. Chunki bu ham kontaktga qanaqadir. Siz odamda o'tda boricha bo'lish kerak, iloji boricha. Boshqa odam bo'lib qolish kerak emas o'tda. Bizda aynan fishka soxtalik emasda bizda. Samimiylik odamlarda. Shu mitivaym obshik kanalga yozib qo'yganmiz oddiy bolalarning hayoti haqida deb. Bizga ko'p beriladigan savol reklamani ish bildi dedi. Reklama narxini aytganingizdan keyin, voy bo, mazayu senga. Va vashi maza bo'lib qopdi-yu. Hayot yaxshi ekan-da. Xudoga shukr yaxshi, oldin ham yomon bo'lmagan. Voy bo degan so'zlar-da. Bu uni tegida necha yillik mehnat yoki oddiy auditoriyani ushab turish u oson ish emas-da. Har doim qiziqishini, interesini ushab yanada oshirish u oson ish emas, men uchun. Qiyin ham nima, yaxshi ko'rgan ishim bo'lganligi uchun. Odamlarga oson tuyuladi-da, qanaqadir produkt reklamasini 15 sekundlik bitta storiesda qilib chiqishimizdan narxini eshitgandan keyin voy bu deydi. U voy bu tagida qancha mam yotibdi-da. Uni qaramaydi unga. O'zini nech pul topayotganligi ham qiziqyo. Xuddi shunaqa, siz aytgandek, voy luxury-ku bularniki, voy bir kunda mashinchi agar pul aylantirsa, bu mamchiga ketishdi, aylanishga, значит, pul dastatishni. Xudoga shukr, pul yomon emas, lekin biz уже bildik-da, agar chet elga chiqsak, bizga nisbatan qiziqish oshadi. Xudo beryapti, biz chiqyapmiz-da. Shuning uchun ham bizga nisbatan mana shu van yo'nalishidagi bolalarga yoki bo'lmasa blogerlarga ozgina ko'ramaslik ko'proq odamlarda. Shu desanglar, Tim Alixonov Malibu olgan, Malibu bor. Buni olganiga 3 oy bo'lib qoldi.
Çay buldum, çay buldum. Devam edelim. Ne yapayım? Atak. Konfor koyunca ben Malibu yetedik yani yok etken. Ha. Ne için yıl bu? 2013 ahırı. 2013 ahırı. 79 milligi de oken ben. Ne için bilgi aldınız? Bu 15 mindi. 15. Evet. 15 mindi. Mana qarang, hozir tepada aytib o'tgan ko'p narsalarimga O'zbekiston sharoitida odamlar 40 yil mehnat qilib ham erisha olmaydi. Ya'ni o'sha oliy janob kasb egalarini olsak ham, o'qituvchi, shifokorlar shuncha mehnat qilib ham shu narsalarga erisha olmaydi. Sizlar 21 yoshda shunaqa narsaga erishyapsiz. Gap bo'lishi mumkin emas, mana sizlar xalq ichidan chiqqan bolasizlar-da. Xalq ichidan chiqqan, o'zingizlarning kuchingiz bilan ko'tarilgan hech qanaqa tanish bilishsiz ko'tarilgan bolalasizlar. Shunaqa bir vaziyatda siz aytinglar qanaqadir ijtimoiy mas'uliyat his qilmaysizmi? Ya'ni qanaqadir xalqqa kerak, xalqqa muhim bo'lgan mavzular mana mashina ko'tarishim kerak, mashina yoritishim kerak deb shu o'zingizlar uslubingizda hazil mutoyiba satira qilib. Aka, bu narsa oxirgi payt juda qiynashni boshlagan, to'g'risini aytsam, aynan o'zimni ijtimoiy anaqami salohiyatimni his qilish, ya'ni o'zimni o'rnimni his qilish, ya'ni mana boshlaganimga ijodda 2 yil bo'lgan bo'lsa, oxirgi 6 oy ichida vayllarni o'ylab chiqarish degan tushuncha paydo bo'lgan. Ya'ni uje boshqacha mehr, boshqa chunki bu narsani tashqarida yurib, odamlar bilan ko'rishib, tanigan odamlar bilan ko'rib, meni ko'rayotgan insonlar qanaqaligini bilganimdan keyin sen qanaqa odamlik qilayotganingni bilasanmi shuni? Kontentingni saviyasi ustida ishlagin. Shoshma chiqarishga. Sen televideniya emassan, har kuni efir topshiradigan. Birinchi har doim saviyaga urg'u ber. Mana shunaqa qilib akkuratni cho'tki narsa chiqargan deb o'zimni juda ham qo'yiman. Yemadim. Okay, yemagan vaylarim tiqilib yotibdi. Bir 70 ta 80 ta vaylim bor. Prosta qo'ymaganman ko'nglimga o'tirmagani uchun. Men birinchi o'rinda o'zimni ko'nglimga o'tirgan narsani joylashtiramanda. O'shaning uchun ham balkim qaysidir ma'noda o'zimni auditoriyam ichida hurmatim bordir. Va o'sha siz aytayotgan o'sha vazn deydi-yu, o'sha narsani juda ham yaxshi his qila olaman. Mash komandadagi bolalarni juda ko'pini videosini tegida ham sal o'ylasa juda chuqur ma'nolar bor. O'zi ssenariyni asosan men yozsam, tegiga rasa tuzib yig'amiz. Oddiy yumori tegida ham qancha haqiqat yotadi bizda. Ko'pincha hozir patsanskiy yoki bolalarni temasiga otgan bo'lsak, sal 4-5 oy oldin yoki bo'lmasam 7-8 oy oldin faqat siz aytayotgandek xalqi dardi asosan bizani odamlarni qiladigan xatosi ko'p olib chiqardi. Sizni mana O'zbekistondagi eng qayg'uga soladigan yoki eng xafa qiladigan uchta muammoni aytib bera olasizmi? Tanish bilish. Men o'zim bankda ishlaganman, tanish bilish juda ham kuchli bizda. Masalan, aeroportda ishlaydigan odamni kamida ikkita qarindoshi aeroportda ishlashi shart. Bankda ishlaydigan upravlayishchini kamida nechtadir odami bankda qanaqadir xodimi bo'lishi shart. O'zini imini bank bo'lishi naqatdan nazar tanish bilish juda kuchli. Kinoda ham xuddi shunaqa pul, korrupsiya. Korrupsiya endi hamma joyda bor. Korrupsiya asosan kinoda kuchli. O'shaning uchun kino sohasi rivojlanmaydi deb o'ylayman. Mamincha pul bersang, mashincha rol berishadi. Mamincha pul bersangiz, mashincha rol berishadi. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. U aktyor bo'lsin, farqi yo'q. O'xshata olsa, o'xshata olmasa ham shunaqa. Uchinchi masala o'sha ajratilayotgan pulni o'zining joyiga yetib bormayotgani. Agar to'g'ri men hamma shu narsani to'g'ri qabul qilib, men bitta o'ylamasdan o'sha uchastkani keyinroq qursa ham, dachalarni keyinroq qursa ham, ajratilayotgan pulni o'zining o'rnida bo'lsa, ancha maqsadga muvofiq bo'lardi. Eng katta muammoimiz bu bitta gap. Bo'laveradi. Kamroq rahbarlaringizdan tortib ishchi bajaruvchilargacha bo'laveradi. Misol uchun mana svetni mana bunda qo'yib, bo'laveradi, og'ir. Mana mana shu tema O'zbekistonning eng katta xatolaridan bittasi. O'tirib oldingmi, soqqani qilib ol. Mana mana shu tema. Eng uchinchi katta xatoimizdan bittasi. Davay, chiqdingmi? Davay, soqqani bos. Pulni yig'ib qoplab ertaga tushib ketishing mumkin. Paytni bordi, bosib qo. Mana mana shu tema bizda menimcha rivojlanmasligimizga eng katta sabablardan bittasi deb o'ylayman. To'y hashamlar ham unaqa dabdabali ham bo'lishi shart emas-da. Ota-ona mana shu tug'ildi, to'yiga pul yig'iladi, o'sha ham bo'ladigan gap. Meni ko'zim bilan qaraganda u darajada ota-ona qiynalib, qarzga botish shart emas qizini yoki o'g'lini uylantirish uchun. Odamlar qo'pol qilib aytganda
Kopal rakı betili, telbe bu koyan. Şunlar sana kımasam, toy bu muydu? Şunlar sana kımasam, bu muydu? Anu ne dedi, bu ne dedi? İki de yaşlı birbiri bilen bahtli bulamıyorum. Hiç kim mi işi yok? Lekin uşa artist geliş gerek, uşa narsalar satıp alınış gerek, kança kımmet bu seyem. Maşine, adamların sonu, ısrar gerçeliği. O'zimiz qilamiz shu narsani. O'zimiz qilamiz. Odamlarni o'zi isrofgarchiligiga birinchi o'chirdi. Men deb chiqadi. Xuddi shunaqa. Shunaqa fikrdamanki, shuncha rasvot qilgandan ko'ra ikkita yoshim, misol uchun, men o'zim yoshim kattaroq bo'lib qaray, farzandlarim bo'ladigan bo'lsa, dabdabadan sal olib turib, chet davlat Tailand kellaring degan bo'lardim. Yoki ota-onani sen kelin hali yoshsan, bemalol misol uchun İkisi o, sana otelin var, sana kem var, kelişken hal etti. Yok, hacı yok, umuru yok, kaysa da devlet kurduz ki, Türkiye'ye çıkmayken, fakat umuru boyu, ben şu toy yıkılamadım, bir şeyle yatıp dedi. Umuru otik bitti, ne işte sana. Karz gibi otik bitti sizi etken de ki, moşinesini satıp geçerdi. Tuğu yani otken de ki, yani rastgut vardı. Bola, sana, nüsü, nü. Ozu taki tak, oyliyken, onamdan topuştu, şunu çemez. Wow, doğru degan to'yi qilish shart emas menimcha. U hamani o'zini orzu havasida. Hozir nima dersiz, 20 ta odam chiqadi. Sen orzu havas degan nimani ham tushunarding. Saniki bordir, bu narsani orzu havas qilish kerak emas deb o'ylayman. Orzu havas shu maqsad bo'lib qolish kerak emas deb, bu to'g'rimi? Hayot bizda mana shu senchilgan narsa. Zo'r to'y qilishim kerak deb. Azgina bo'lsa ham mana boyagidagi odamlarning miyasini bitta shamollatib yuborish kerak edi. O'shanda zo'r bo'lib ketadi. Bizani xalqimiz mehnatkash. Hamma inson yaxshi-da bizda. Yomon inson prosta mana shu eskichilik qolib ketgan odamlarda. Sal eskichiroq fikrlab qo'yishadi. Ikkinchisi odamlar bir-biriga qarab fikr bildirishi. Ya'ni mana nima deydi? Yosh oilalarni ham uzilib ketayotgani shunda-da. Anu mamnaqa mashina olibdi, xotiniga mamnaqa telefon olib beribdi deb. Bo'lishi birov uchun. Ikkinchisi shu. Qo'shni nima deydi? U nima deydi? Mamo qarindoshimiz nima deydi? Nima farqi bor uni? I odamlarni azgina qopol bo'lsa ham aytaman. Farosat. Yaqinda misol uchun Soqoda yangi chiroyli joy. Hamma bir haftani ichida musor qilib tashlaganiga shunaqa xo'rligim keldi. Biz dedim, hala bir rivojlanishimizdagi borligi tushunib yetdim de. Bo'lmasa o'sha go'zal manzara O'zbekistonda o'zimiz yashaymiz shu yerda de. Agar shuni musor qilib ketmasak, keyingi yil ham kelamiz. Undan keyingi yil ham, balki bolalarimiz kelar de, o'sha asrab qo'ysak, to'g'rimi? O'zi yeydi de. Eng achinarlisi o'zi qiladi shu ishni. Shu musorni o'zi bilan olib ketsa, o'sha chiroyli bo'lib turadi de. O'zi bilan olib ketish qiyin, paketga solib oladi, ichat tashiydi. Ko'chada ko'rsangiz ham baklashgani otadi. Gapir necha marta olib chiqqanmiz shu temani. Necha marta storiesda tushungani tushunadi-yu. Boyagidek anu jirafalari tushunmaydi-da. Aynan mana shu narsa xalq o'zida-da. Rivojlanish xalq o'zida. U davlat nechta texnologiya olib kirsa ham bir tiyin-da. Yetib borish kerak, to'g'rimi? Ma'lumotki odam xalq o'ziniki yetib borsa, qachonki xalq tayyor bo'lsa, rivojlanish boshlanadi, bo'lmasa yuraveramiz. Lekin biz ko'sta emasan, har doim chiroyli qilib tushuntirib olib chiqqanmiz, har doim o'sha masala ko'rib chiqilgan. Ko'rilgan. Har bir tilang tegirgan. Mana hozir ko'chadan yuryapmiz-u, hamma sizlarga bunday qarab o'tib ketyapti-da. Hamma yo'q shunaqa. Doim ketayotganimdan. Eng yomoni ovqatlanayotganimizda bo'ladi. Mayli bunaqa paytda kunlik ketdi, ovqatlanayotganda juda g'alati bo'lib ketamiz. Bitta Vine publikimiz ana maqsadi o'zi Ulug'bekni mitti degan baribir so'zku, o'zi o'zbekcha-ku. Asosan Ulug'bekka qaratilgan. То есть face asosiy yuz Ulug'bekniki bo'lganda. Sahifalarni nomi bularga qo'yilgan. Chunki mitti shunaqa planlashtirilgan. Planlar yozilayotganda boshidagi do'g'ur xuddi shunaqa bo'lgan. Boshidagi kelishuv asosida qilganimizda Ulug'bekka ikki kishi boshlaganmiz. Hozirgacha ham xudoga shukr sal jamoamiz kengaydi, 4-5 kishimiz. Lekin Ulug'bekni o'zi 5-6 oy bo'ldi-da. Endi yumurini xalqqa o'zini ko'rganidek qilib yetkazib bera olyapti.
ko'chada odamlar kelib turib, faqat men bilan rasmga tushardi, bu xafa bo'lib qolardi. Boshdi shunaqa bo'lardi. Men rasmga boring, menga deyshardi. Ulug'bekga telefon berib, rasmga olib qo'yingan paytlar ham bo'lganda, men sezardim, ichida nima o'tayotganini. Azgina qoldi bo'lgan. Shu bilan yozda kelishdik, ikkalamiz kelishib oldik. Qisqa vaqt o'zimizga o'zimiz va'da berdik, mana shu qisqa vaqt ichida seni ijroyingni olib chiqamiz deb ikkalamiz bir-birimizga va'da berdik. Xudo undan ham tez yetkazdi. To'y 2-3 oy ham kerak bo'lmadi bu narsaga. Kontraktni birinchi to'laganimda kredit olganman. Keyin kontraktni ish bo'ldi. 12 million edi birinchi yil. To'y qotganimda azroq olgan edim. Azroq qancha? Chunki dedi 1 million atrofida. Xullas, umumiy hisobda to'yga nech pulga qildingiz? Nech pulga to'y qildingiz? Umumiy obshiy hisoblab aytvorqa. Obshiy bir to'y yoziga bir kredit 5-6 ming ketgan to'y yoziga. To'y sana mebeldan tashqari hamma rasxodlar. Mebel yo'q. Hamma narsa to'y obshiy to'yga kirib ketgan pullar. 13-14 ming ketgan. 13-14 ming. Voy bu. Kelin mebel qilmagan, to'g'rimi? Yo'q, o'zim. Hammasini o'zingiz qilgan. Majlis. Prezidentni rasmga chiqib qo'yishadi. Chiqish. Mashinadan chiqib qolasiz, aka. O'zini gapiga o'zi ham ishonmaydigan, okey. Ukam shu desang bir kun soat 3-da. Ha. Bolalar bilan tap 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 yig'ildi-da. Mash. Butkadamiz-da ukam. Yo'q, e. Ha, ukam vashshi barqi yo'q o'zi ukam. Gap yo'q. Ukam orqa mahallada madiy bor. Ha, okey. Sha eshigini deyrak ekan, shuni o'tindi o'rab qo'yman-da. Yo'q, e. Ha, ukam shundan men telefonga jonimga deb ketdi-da. Rostdan. Turaman ukam. Hali seni baxtingiz topas. Shirin hayot kechirasiz doman ukam. Shunaqa kuchli bo'laman ukam. Ukam mash to'g'ri yo'lga ketamiz-da. 220-230 ash ketaman deb Allohdan oldimda menda shuni aniqini ishkal bo'ldi. Ha. Shu ishkalni shunda kirib bordim. Loq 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 tiqqan quloq. Ha, mash tiqqanman. Hozir 1 minut. Hay. Shu ketaman. Okey, chiqib qol, yo'q payt. Chiqib qol, okey. Ha. Shu tushdimda adasiga qilib berdim telefon. Ha dedim. Yaxshi. Uchumchasiga patinetka qilib yana qilaman. Xullas, hozir Timur Alixonovlarni studiyasiga ketamiz. U to'la hozir musiqa yozishadi. Musiqaga kasbdan ketgan bola mana Tim Alixonov vaylarni tashib yorsa kerak, buni ketishdi. Yaqin kunlarda. Vaylarni ja tashib yorish niyati yo'q bu, no. Nima dedi? Parallelni olib ketmoqchiman. Parallel. Ha, agar qo'lingizdan kelsa. Musiqaga o'tib ketayotganingizning sababi-da, o'zini tegining sababi. Ha. Hozir shu muzikantlar ko'tarilib ketayotgandami, mana mana shu gaforlarni ko'ryapmiz. Muzikaning orqasidan Vayndan ko'ra ancha ko'tarilib olsa bo'ladi, meravoy urvinga chiqib olsa bo'ladi. O'zi bunaqa tselam bormi? Hech nima, o'zimdan kelib gapiradigan bo'lsam, men oldindan gafor bilan yaxshiman aloqalarim. Gafor bu xalar anaqa kelishdan oldin ham, Rossiyaga ketishdan oldin ham men o'zi musiqa qisqardim. O'zi istoriyalarimni rep chitach qilib, bir-ikki boshqa hazil-huzul o'yinlar qilib, replar o'qib freestyle qilib turardim-da. Men auditoriyadan yaxshi feedback kelgan menga. Auditoriya да, почему нет? Давай, давай, пробуй, пробуй деген. Шарф акам подключат деген, бой еткенбыз. Конста. Да, Шарф Конста подключат деген. И şu билан получается, биринчи трек уже успешный болган, да? Бу бизге вообще котта мотивация болган. Биринчи трек бу бой, да? Да. Бой махаллага келдиги, Максим көрген. Энди биз инде эмассыз, лекин Mahmud'da keçi payet anaka çıkardı, fantan çıkardı. Hı-hı. Anakası var. Sılası yetip duradı. Mahmud'da keçi payet oturup, bu burası otursa böyle. Lekin biz demek kadar faydalanmıyım şu nersi olur. He. Chill out değil mi? Gel arası. Çocuk güzelmiş. Kuş gördük. Bitti post izleteki de. Технично будем намекать на глобальные проблемы. Дуя спогенсіз. Технично намекать хламыз. Chunki gap tagida, videoning tagida gap yotganini juda ko'pchilik biladi hamda. Texnikni qilish kerak-da bu narsani. Chunki hozir otkrovenni qilsangiz, 2-3 kunda yo bosib qo'yishadi, yo hurmati tushib ketadi xalq orasida. Chunki o'zanikilarni ko'piga haqiqat yoqmaydi. O'shalarni deb harakat qilsangiz, qadringizga yetishmaydi-da. Aqlli bo'lib ketibdi-yu. O'zi gapirolmayapti chiqib, o'zi yetolmaydi, hech nima qilolmaydi shu narsa bilan kurashishga. Hech nima qilolmaydi. Gapirishga ham duh yetmaydi-da. Lekin kommentga yozadi. Ya bu mesela ot bitti görse, şu haqida gap boshlansa, bu aqlli-ku, bu o'zicha-ku deydi. 2018 yilda Ulug'bek bilan ijodni boshladinglar.
Lekin 3-4 oy o'tgandan keyin Ulug'bek tashab qo'ydi qaysidir ma'noda. Qatta olasiz. Profilingizdagi videolar bo'ladi, yo'q qolgan. Va o'zingizga qolib ketdi hammasi. Qaysidir ma'noda. O'shanda chort dedingizmi? Chunki hali obunachilaringiz soniroq ko'p emas. Ijod qilyapsizlar, 3-4 oy ham o'ziga yarasha katta sirok. Belki bu noto'g'ridir, bu qotgan ishim, belki tashlab yuborishim kerakdir degan fikrlar bo'lmadimi? Ma'lumotda odam sel bo'ladi-yu. O'sha narsa uxlatmaydi odam. Yo siz shunga ishondingizmi? Shuni orqasidan hozir men faror chiqishim. Nimadirli bo'laman, shuni orqasi shuni shu bilan shug'ullansam. Shunaqa narsa ishonch bo'lganmi? Prosto hayron qolaman. Nimaga? Chunki siz 19-yilda yozib qo'ygansiz postingizdagi "Даю слово, что Митваем будет одним из топовых каналов в нашей стране". Anaqa uverenность bilan shuni yozgansiz. U paytda hali 10 mingta ham obunachingiz bo'lmagan. O'shanga men o'ylayapman-da, qattan shuncha ishonch. Odam o'ziga ishonsa, ancha-muncha narsa qila oladi. Aynan alamimdan ham yozganman-da shuni. "Даю слово" deganman. So'z beraman degan, so'z beramiz emas. Bitta o'zim qolib ketgan paytim alam qilgan-da. Hech kim, misol uchun Ulug'bekni ham o'ziga rasa ko'p aytaman-da. Paytida unda ishonch o'lib qoldi-da. Ha, bo'lmaydi bu dedi. Buni oxiri yo'q. Endi menga ochib aytmadi, xuddi shu pastupkalar bo'ldi-da. Lekin birga boshlaganmiz-da. Birga davom ettirishimiz kerak. Orada xuddi siz aytgan promijotik bo'ldi. Bitta o'zim qolib ketdim. Komandaga yangi bolalar, ofitsiant bolalarni o'zim bilan ishlab yurgan harakati bor, intilishi bor. O'shalar bilan video olib yurishni boshladim. Nimadir chiqazurdim. To'g'ri, to'xtab qolish kerak emas dedim-da. Ofitsiantda ishlab yurgan bo'lsam, har 3 kunda, har 4 kunda bitta vayn olib yurardim. Hozir uzr, gapingizni ozginaga bo'laman. Farhod oldin ofitsiant bo'lib ishlagan. Buni nimaga so'ramadim, chunki bu intervyularda juda ham ko'p aytib bergan, o'shaning uchun bunga ham qaytarilgan savol bo'lmasligi uchun so'ramadim, lekin ofitsiant bo'lib ishlagan uzoq vaqt, o'sha paytda vaylni olishni boshlagan va vayladan yaxshi daromad topish boshlaganda ofitsiantlikdan ketgansiz, to'g'rimi? Yaqin kunlargacha ishlaganman, avgustgacha. Avgustda o'tgan yil tug'ilgan kun paytimda ham ishlaganman. Chunki 100% uverim bo'lganman. Mani nonim shotda. O'shandan keyin ketganman. Ofitsiantman. 30 ming so'm olaman kuniga. Ertalab 1-2 ismga avtobusda boraman, qaytib kelishim 13 ming. Xullas 15 ming rasxod. Chunki kechasi 3-da chiqasiz ishdan. 4-da, ertalab 5-da avtobusgacha xullas. Aynan shu mertvoy payt. 6-da, 5-da avtobus yurishni boshlasa, o'sha paytgacha chiqaman. 15 ming so'm cho'nchagimga qoladi. Erkak kishisiz qatligadir pul kerak bo'ladi. Boshida boshlaganimda, shu boshlab endi kiyotgan paytida mehmonlardan tortib, tanish bilish, bitta-ikkita o'rtoqlar hammasi kulgan. Shu bitta o'zim qolib ketgan paytim ham. Qachon katta bola bo'lasan, qachon tayinli ish qilasan degan insonlarda mana hozir balki meni kuzatib o'tirishgandir. Yosh bolamisan deyishardi. Qiladigan ishing yo'qmi sani? Mashitdan o'tib, senchilib, naryodan chiqib ketganda ham o'tirilardi. Chunki sabab ozgina bo'lsa ham, bir yil oldinni ko'ra bilsangiz ham, payt kelar, samisol, mana shu gapni aytib turib, antga bor faxrlanarsan, shu mening o'rtog'im, shu mening tanishim, shu bola mening qo'limda ishlagan. Restoranda ham bo'lardi, nechta mehmon yoki qaysidir xo'jayinlarimiz ustimizdan kulib turib, hozir shunaqa bo'ldiki, uje. Katta restoranlar xo'jayini ham meni o'zini oldiga chaqirib maslahat so'rashni boshladi-da. Men o'shanda bildim, men ofitsiantman. Mashtan ofitsiant bo'lib chiqib ketaman-da, keyin zo'r mehmon bo'lib kelaman dedim-da. Keyin qaysidir kuni oyim ishatga olib bordim o'zim ishlagan joyga. Oyim 2 yil ishlagan bo'lsam ham mana shu restoranni bilmaganlar-da, qayerda bor, qanaqa ishlayotganim, qanaqa joyligim. Keyin olib kirdim oyimni. Ko'p mashtda ishlaganman. Mehmon bo'lib kirdim-da. Oyim ishlab yurgan paytda ham olib borishga aqlim yetardi. Povarlar bilan gaplashib, ovqat qildirib, yo'q, men mehmon bo'lib kirdim keldi-da. Katta bitta orzularimdan bittasi edi. O'sha yerga qanaqadir hamma taniydigan o'znavaymi mehmon bo'lib kelish. Xudoga ming qatra shukr. Endi-endi bo'ldi, lekin siz aytgandek, qiyin, achinib ketgan kunlar, erkak kishi hammaga yetib shart emas-da. Shu paytda hammaga yetmasdim, o'zimdan o'tardi. Avtobusda ketayotganimda xo'rligim kelardi. Avtobusda ketayotganim uchun emas. Aynan ijod sohasida ko'pchilik menga ishonmaganligi uchun. Qarindosh-urug',
uydagilar, onam misol uchun. Nima qilasan shu videolaringni o'rib, tayli o'qisang, o'qishingni o'qisang bo'lmaydimi? Ingliz tili o'rgan, chet elga bor yoki bo'lmasam, sohang bo'yicha ishlamaysanmi deydi-ku ko'pchilik bilsangiz, ofitsiant bo'lib yursangiz. O'zingni professiyang nima? Bank, bankda nima ishlamayapsan? Turtkilar har tarafdan. Shu paytda erkak kishini ozgina bo'lsa ham ey, maqsading nima sani o'zi? Nimaga qiziqasan? Deydigan odam bo'lmaganda menda. Chunki odam yo'q-ku. Onam tushunmaydi bu narsani. Odam bo'lganlarni ham so'ksalar ham baribir qanaqadir so'kishdi-ku. Aynan o'sha boyagidagi pragmatikda qiyin bo'lgan qanaqadir maslahatga go'y odam topib. Mana shu Instagramdan qarab turgan bir kunmas bir kun nimadir chiqazaman. Faqat hech kim tegmasin menga. Hiç kim gapirmasin, şu gap bo'z og'irlik qilib ketyapti. Tepsin undan ko'rasiz, orqamga ursin. Faqat gapirishmasin mana shu narsani. Degim kelgandi. Yaqinda bitta daftar topib oldim men uydan. Daftar topib oldim. O'sha paytda ko'p narsani yozib yurardim o'zim uchun. Maqsadlarimni, qanaqa narsaga erishishimni, kelajakda ishlarimni yozib yurardim. Anikini uydan bitta daftar topib oldim. Qo'shnim ingliz tilidan narsa so'radi. O'sha qanaqadir kitoblar olib chiqib bermoqchiman. O'sha daftarimni topib oldim. I u yerda po faktu hamma narsa yozilgan ekan. Unaqa ko'p bo'lmagan, bu tarixiy narsa ham emas. 2016-yil yozganman u daftarni. 2020 bo'lsa 5 yil oldingi daftarim. I u yerda men rasmlar bilan chizib yozganman. Vabshim boshqacha bo'lib ketdi. Kimga bu narsa qanaqa ta'sir qila bilmayman. Yozilgan. Birinchi o'rinda oila qurishim yozilgan. 2016-yil men 2 yildan keyin uylanishimni tasavvur qilib ko'rmaganman to'g'risi. Oila qurishim. Ishonsangiz agar Lasetti Gentr olaman deb yozganman. Uchimni sentr ochaman deb yozganman. Yillargacha yozilgan o'tdi. Nu vaqtlar qanaqadir ma'noda qisman to'g'ri kelmaydi. Qanaqa edi, misol uchun? Gentr qachon edi-yu? Gentr 2018-yil olaman deb niyat qilganman-da. Endi odam orzularini maqsadga aylantirish uchun qanaqadir haqiqatga yaqinroq narsani maqsad qilish kerak. Men ertaga borib Kaliforniyadan uy sotib olaman degan narsa maqsad qilish kerak emas. Haqiqatga yaqin bo'lish kerak narsa. O'shaning uchun o'sha paytda qanaqadir period olganman men. I ketma-ketligini tuzishga harakat qilganman. Sut va go'sht mahsulotlarini ishlab chiqaradigan biznesim bo'ladi deganman, yozganman o'tdi. Hozir bor unaqa biznesim. Keyingi masala uchimiz center ochish degan masala keladigan bo'lsa, qanaqadir zdaniya rasmini chizib qo'yganman. Happy School deb yozganman. Aynan o'sha payt brend tanlamaganman. Happy School deb yozib qo'yganman prosta. Uchim sentr ochish niyat qilganman chunki uyda dars berardim. Portal olib kelganman uyimga. Portal olib kelib, o'zimni bilamanmi, esimdan chiqarib qo'ymasligim uchun chunki o'zimga yaxshigina pul tikilgan. Ota-onam tomonidan yaxshigina pul tikilgan. Bu qiyinchilik bo'lsa ham, pul tikilgan degani o'sha repetitorga borishlarimga, qo'shimchalarimga pul berishgan. Juda ham ko'p pul berishardi. Bir xil payt o'ylab, shu narsadan oqlaymikanman degan savol juda ham ko'p bo'lar o'sha paytda menda. Keyingi masala Toshkent moliya institutiga o'sha boyaga rasmni o'z asosan o'shandan boshlangan boyaga o'sha Toshkent moliya institutida rasmni xuddi shunaqa qilib chizishga harakat qilganman. I o'zim ham bor edim o'sha yerda kichkina bo'lib turib o'zimni ham chizib qo'yganman. Daftar 12 oralik daftarga yozilgan maqsadlar. De tegida turibman Toshkent moliya institutining kredit iqtisod fakultetiga kiraman deb yozganman 2016-yil. Uni ham 2018-da u maqsadim o'xshagan. Aynan xuddi o'sha fakultetda o'qiyman hozir. 4-yil kirganman moliyaga. O'z kuchingiz bilan? O'zim kuchim bilan, bemalol ayta olaman. Xohlagan joyda ayta olaman. Birinchi yili 132-200 chempta bilan kira olmaganman. Ikkinchi yili 146 qanchada bilan kira olmaganman. Keyin tashqiga topshirganimda 88 bilanmi 11-chi o'rinda kirganman. Nega unaqa tushib ketgan 130dan 80? Chunki sirtqi biz topshirgan yili birinchi marta ochilgan edi sirtqi bo'lim. Mana aytaman 4-yil kirganman. Matematikani tashlab o'rgan edim. Birinchi yo'nalish matematika o'tdi. Matematika o'qimaganman to'g'risi. Asosan angliskidan 36-dan 34-ta topganman. 36-dan 34-ta topib kirganman. Asosiy urg'u men ingliz tilida bo'lgan. Ingliz tili bilish darajasi qanaqa hozir? Hozir to'g'risi aytsam ancha tushib qolgan. I lose my English day by day. Kundan kunga ingliz tilim yo'qolib boryapti chunki praktika kam, muloqot kam. Aynan o'sha boyaga Toshkent moliya institutining tagiga men necha ball olishimgacha yozib qo'ygan edim. 216. Shuni kalkulyator bo'lsa bitta foydalansangiz zo'r bo'lar. Mana bo'ldi. 2014-2015 yil bo'layotgan narsa bu narsa. O'rtog'im bilan kelganman.
Davay nechi ball olamiz hisoblab ko'ringlar. Abituriyentlarda shunaqa paniyati bo'lardi, hisoblaverardi. Nechi ball olishni hisoblaverardi agar kim bilsa agar. Ha. Matematikadan unaqa kuchli emasman, 31 ta yechaman dedim. Ko'paytiramiz. 3u 1, to'g'rimi? 96 u 1 qo'shamiz. Ingliz tilidan yaxshi bilaman dedim. 34 ta yechaman deb o'zimga o'zim maqsad qo'yganman. Yaxshilab eslab qolinglar, 201.6 ballni men uyga yozib qo'yganman. Uni qanaqadir narsadan hisoblamaganman. Va keyingi ona tilidan ham unaqa zo'r bilmayman, undan ham 31 ta yechaman deb maqsad qo'ygan edim. 1-1. Da, 1-1. 201.6 ball chiqdi. O'rta shuni screenshot qilib qo'ydim uyda dedim. Da screen qildim-da. I qarab turing. 2015 topshirganman, kira olmaganman. Oyim bo'ldim. So'mmi, tayinlan, yana 1 yil tayinlan, keyin yil kirasan deganlar. Keyin yil kirasan deganlarda men mabitti bitta vergulni olib tashlaganman-da 2016 yil o'qishga kirar ekanman deganman. 2016 yil o'qishga kirganman. O'tda yozilgan biznesdan orttirgan pullarimga chet elda sayohat qilaman deb yozganman. Bemalol bu narsani qo'rqmasdan ayta olaman. Hech qat u o'sha paytda bu narsa menga balki bir yaqin 15 yillikda kelishi mumkindir o'sha narsa. Lekin men katta niyatda orzu qilganman chetga chiqish. Men qanaqadir juda katta narsa edi menga. O'zim yoqtirgan davlatlarda bo'lish deb yozganman o'tda. Ishonasizmi? Dubay deb yozganman. O'sha Palma gostinitsasini rasmini chizganman. Keyin Egipt deb yozganman. 3ta piramidani rasmini chizib qo'yganman. Bu narsani shu roliklarda ham ko'rsataman, xudo xolisa. Umuman boshqa narsa bo'ldi o'sha payt menda, ko'rganman. Boshqacha tushuncha bo'ldi menda. Aynan rasm bitta Koreyaga qisman erishmaganman maqsadlarimga. Hammasiga erishish bo'lmaydi balkim bu narsa, iloji yo'qdir. O'sha jentr olishim, o'quv markazi, uchimli sentr, institut, umuman chiqilayotgan davlatlarni rasmini chizganim, maqsadimga erishganimda men o'yladim. Yana keyingi daftarni chizishim kerak ekan. Bu 12 varoqlikni 48 varoqlik yoki 96 varoqlik qilish kerak ekan degan narsa uyg'ondi menda. Uy, biz uyni ijaraga olamiz. Hovli. Ha, hovli. Hovlini ijaraga olganmiz. To'g'risini aytsam, ofisning atmosferadan zerikkanman. Yoqtirmayman ofisning atmosferasini. Va uyda mana misol uchun boshqachada bir oyog'ingiz yechib yurasiz, mazza, xolisiz yotasiz, ishlaysiz. Bu xudo xolisa biz tez kunlarda hozir men yangi ish boshlaganman. O'zim reklama agentligimni ochdim. Reklama agentligi bo'ladi. Bu yerda polni mana komandam o'tiradi. Ya bu SMM specialist, dizaynerski bola bo'tiradi. Bu asosiy bizani o'tirib, shu yerda abitat qilib, shu yerda yashaydigan xonamiz. Mana bu komanda mana ketdi ish qilgan, mana bu yop bekitgan, yopgan, yig'ishtir, bu qilgan. Mana tema bu Abror do'stim. Abror sizlarni konkurentingizlar. Chunki daryoga qaraydi. A, yo'g'a. Bular ko'p yordam. Biz user nomi beramiz. Nima sabab beramiz? Tunuz user. User name'ini. Bizni tozasi bo'ladi. O'shani siz olib berganmisiz? Ey, Umiteke mana. Daryo Uz futbol TV HZ shunga. Bu nima ish qiladi bular? Abror meni menejerim, reklama menejerim. Abror polni telefonlarga javob berib, reklamani gapirib. Telefonga tepib ketmadimi, aka? Telefonda turib. Kechasi mana kel uchrada telefonda. Yo'q. Oddiy telefonlar emas-da, qiziq. Sportlashadi. Bozor sportlashadi, o'sha sport nima? Timur akam, lasetni qaytdim, jentramiz telefon qilishadi. Prosta takka. Abror menejerim javob beradi. Bu bizani o'zimizdan bolalar, Vahob, Shahri. Bu ikkalasi bitta komanda. Bolalarni hozir o'zimizga jalb qildik. Xudo xolisa, bolalarni ham komanda qilib, nasib katta proyektlar qilib, ularni ham как наставник sifatida bolalarni ana sizning proyektlaringiz ham bo'ladi qaysi. Endi shunaqa yordam berib, bir-birimizga mana shunaqa qilib bolalarni xudo xolisa ko'tarishni ham. Nechi yoshsiz? Okay. Men yoshim 18. Aha. Nega bekitib betos? Mana yoshim. Bolalar maqomchi bolalar. Maqomdan umuman xabari yo'q lekin bu bolalarni bilmayman nimaga maqomga kirgan. Umuman atak yaxshi ideyasi, svejiy narsalar qila oladigan, mana o'zim ruhiyatimga yaqin bo'lgani uchun. Bu Shohjahon o'rtog'im Telegram bo'yicha specialist, любой Telegram kanallarga vaqt bor. Любой bloger bilan kommunikatsiyasi bor va o'zining reklama agentligi bor. Umid Gafurov partnyori. Mana bugungi kunda komandamizning boshi hisoblanadi. Men как butta asosan litsoman. Klientlarni olib kelish, trafik haydash, shunga o'xshagan mas'uliyat mana bo'ynimda bo'ldi.
Mana shu narsadan bizning ofisimiz iborat творческий atmosfera, ora-orada gitara chalishni bilmasak ham nimadirlar qilib turamiz. Endi eng asosiy narsaga keldik o'rtoqlar. Eng asosiy narsa mana bu bo'lim. Mana. Mana mana shu qism. Bu studiya bizi hozirgi kunda Sharif, ya'ni Konsta degan ijodkor bor, akamiz bilan hozir polностью muzikaga qattiq sho'ng'ish qilganmiz. Boshqa bolalar bilmayman nimaga sho'ng'otdi. Biz muzikaga sho'ng'ib, polni mana xudo xolasa interesli narsa qilamiz. Bu mana shu yoziladi hammasi. Hamma narsa demo shu yerda yoziladi. Demo variantli, ovozni hamma narsalarni shu yerda qilamiz-da va svedeniya uchun, качественный обработка uchun, ana sayqal uchun boshqa bitta o'zimiz ana okalar bor, ularga beramiz. Ular polностью bizga sayqal qilib chiroyli qilib berishadi. Va eng bizani qimmat narsalarimizdan bittasi mana bu mikrofon hisoblanadi. Bu mikrofon kamida 800-600 atrofida turadi. Bu ovozni obyomliroq yozadigan yaxshi качественный mikrofon. Niyatimiz bor, xudo xolasa hali buni urunida ashul yozadigan urunga chiqmadik. Mana bu bizga motivatsiya. Kechasi asosan ijod qilamiz. Kunduz kuni uncha ijod kelmaydi. Kunduz kuni bizda bu kompyuter klubiga aynaladi. Bu yerda polni Dota deysizmi, Counter Strike deysiz. Endi albatta uni faqat ish tashab emas, ishdan xoli bo'lib, birinchi o'rinda ish hal qilib, xalqi bo'lgandan keyin ozgina endi bir hammamiz o'qil bo'lamiz. Endi nimadir qilib para chiqarishimiz kerak. O'tirib hammamiz taq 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 o'ynab, bitta xotka o'yini, to есть bitta anaqa katka o'ynab qo'yib, nima deb bordim. Yaxshi va eng katta motivatsiyalarimizni ko'ryapsizlar, uni tepib turibdi. Endi u prosta tak ana, chisto, simvolicheski turibdi. Umuman qilib aytganda bir 7 kishimizda, to'g'rimi? 7 kishi, 7 kishi komandada. Bu yo arenda hovli. Yo'q, arendaga tushadi-da. Aha, qancha? Arendasi oyiga 3,5 milliondan-da. 3,5 million? 350 edi, to'g'rimi? Mana siz onangizlar ancha payt qarshi bo'lganlar bunga, bilmaganlar ham boshida. Keyin ancha payt qarshi bo'lganlar, siz aytgansiz, jiddiy gaplashib olganmiz onam bilan. O'sha suhbat qanaqa bo'lgan? Bo'ldi, yig'ishtir deganlar. Haqiq rostdan aytayotdi, yig'ishtir. Ikkinchi ko'rmay. Shunaqa video otganingni. Kak shunaqa tonda aytayotdilarki, men uchun zaminga mami stidna. To есть odamlar gapirganini ko'tara olmadilar, uyalib ketdilar. Nima keragi bor shu narsani? Tipa shunaqa so'z bo'ldiki, gaplarning tagida mana desang, shu narsani shu yig'ishtirib tasha. İkincisi, oyim tomonidan seriozni gaplashganimiz, o'sha Vandam raqsida bo'lgan. Uyga kelganimda, boshida uje videolar tarqab ketgan payti, oyimni aldaganman. Ona sizni aldaganman, tan olaman. Bu narsa ustroyni deganman. Shu narsa bo'lish kerak edi. Men hammani oldiga ommaga chiqishim kerak edi, mana shunaqa bu ustroyni narsa, simi hammasi fikrchi. Men kak primer shu narsalarni qilmanglar deydigan deb chiqish kerak bo'lgan insonman deganman oyimga. Oyim o'zlarini bosganlar. Keyin ha, yo'q deganlar. Ha, shunaqa shunaqa. Hammasi ko'rsa, ichki ishlar bosh boshqarmasida ham hamma narsa pod kontrolim. Shu narsa bo'lish kerak edi. Deb aldaganman. Xonamni yuraklarni tinchlantirish uchun yaxshi bo'lsin deb oyimga aldaganman-da. Endi hozir tamomman. Agar oyim ko'rsa-da gapiradilar. Oy, hammasi yaxshi bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Hali o'sha sizga hozir yomonlab turganlarni hammasi boshqacha fikrni o'zgartirib yuboraman, ishoning dedim. Men birovni qo'pol qilib aytganda qizini zo'rlab qo'yganim yo'q bo'lmasam, o'g'irlik qilganim yo'q, birovni o'ldirib qo'yganim yo'q. Bu o'ziga yarasha bitta shou bo'ldi dedim. Shu shou, shu ustroyni shou dedim. Oyim, ustroyni ya, to'shdan mana kim biladi, bo'ldi, xo'p, qaragini boshqa unaqa narsalarga qo'l qo'yma, boshqa unaqa narsalarga xo'p demagin dedi. Shu payt kelishib olganman. Siz sabr qilib turing. Ko'p vaqt kerak emas. O'sha hamma sizga yomon fikr bildirayotganlarni hammasini fikrini o'zgartiraman. Farhod yomon degan narsani, o'g'lingiz betarbiya degan narsani, yo'q, o'g'lingiz yaxshi tarbiya bergan ekansiz. O'g'lingizdan o'rganish kerak ekan ota-onaga bo'lgan mehr-hurmatni. O'zgartiraman deganman. Shu kelishuv bo'lgan. Shundan keyin boshqa bu tema ochilmagan. Shundan keyin meni qo'yotgan ishim men yaxshi ko'rib qotgan ishimga hech qachon aralashmaydi. Uzi sekin-sekin protsess boshlanganda karantin payti bildilar. Buket kelyapti bir kun. Telefon qilishyapti. Sizga prosta buket tashab ketishimiz kerak. Kotta buket ikkita, kotta ichida
открытке yozilgan. Ruschada faqat tili yozilgan. Siz o'g'lingiz творчествосы shunaqangi narsa. Oy o'qib yig'lab yubordilar-da. Qaysidir ashaddiy muxlis gul do'koni bor. Открытканың ичиге компьютерда чиройлы кып анам исемләре, мен исемим, мен творчествам хакыда оймга рахматнома жонатып барган. Гүл чиройлы. И мен ошо күн просто дополнительный сөйгө алып кийем. Оим раза йыгылады ошо күн отурып. Кейин күлдүм. Шу нәрсәгә каршы идегез дидем. Сам, эн аналы. Мен ананың йөрәге шунака ди. Ана мен күддер. Ay xudo xolisa biz ham mashina olamiz. Bizda ham bo'ladi shu narsa desam. Tipa ishonmasdan. Ishonma, anu new verness bo'ladi odamda. Qaydami u derdilar-da. Keyin jahlim chiqib ketardi. Odam qilgan ish odam qiladi, oy siz yedingizni nimani poddirishgansiz. Siz ham xudo xolisa o'g'lim deyim bo'ldi, bunaqa ishonchsizlik bildirmang. Men bittagina o'g'lingizman, deb rasa jahlim chiqardi oyimga. Çünkü erkek doyma, oyumga shunaqa erkakligimni ko'raman. Siz hatto meni poddержат qilingsam. Undan keyin qilgan poddershkalari ham uje meni jahlimni chiqazib yuborardi. Nimaga men so'rayapman sizdan dedim. Siz onasiz-ku, siz o'g'lingizga bo'ladi san. Ishonga. Ota-ona ishonsa bo'ldi u. Duo qilib qo'yishsa, misol uchun har kuni yotib ketayotganda olmaymi duolarni. Uveren chiqib ketaman-da. Hozir Spark haydiz. Nimaga mashinangizni almashtirmayapsiz degan savolga almashtira olaman. Lekin hozir undan muhimroq ishim bor. Onamga sovg'a tayyorlayapman dedingiz va u taxminan 6 ta Spark pul edi dedingiz. Xudo xolisa. Nima sovg'a? Interjer qachon chiqadi? Taxminan 2 hafta deylik. 2 hafta bo'lsa bemalol aytib olaman uy oyimga. Uy. Oyimga hamma narsasi yenga o'zlari orzu qilganlaridek uy. Hech nima eski bo'lmaydi o'tdi. Квартира. Hiç demeyiz ki. Oyum, resim anu kimdir kuhniyası ki karasalı havaslar kelardı de. Bize de yani bu se, şuna kuyduk ki. Niyat kıyır ağrım. Bitti ana kaniyam halı kustuyam asan eski narsa o gelin. Fakat yenge. Bitti o teknikayam. 10 gün kaldı sağa varsa. Oyum şetki o bar kuzlarına oçamendi. Kaltı veremem böldü. Umuman bilmaydi. Sal tushunib qoldilar. Qachondir ustalar bilan gaplashayotgan nimadir qotganimni bildilar. Men yangi ofis dedim-da. Lekin ona baribir sezadi-da. Bildilar. Remont qilamiz qattidir. Yangi narsa olish kerak. Hozir yangi narsa olish kerak, shuni bildilar-da. Innamadilar. Meni anaqam qolib ketgan-da. U kim uyini ko'rsalar, havaslari kelib o'tirar. Taxminan 5-6 Spark emas, undan ko'p ham ketib qoldi o'tki. Oddiy kvartira bo'lgani bilan remont qiladigan odam biladi-da. Nech pul ketadi? Xudo beradi. Bir xonali uyda yashaymiz-da. Hozir. O'zim mana shu uyimiz. Katta bo'lgan uyim, shu yerda 22 yildan shu yerda. Hozir necha xonali oldingiz? 3. 3 xonali uy. Hamma jihozlari mebeldan tortib endi qolgan o'zlariga idish tovalarni o'zlariga pullarni beraman chiqib kelsinlar-yu. Yoqqan nozillar-yu, lekin niyat qilganman-da shu gilamlarigacha yangi bo'lsin. Kirib begina uyda yashab bo'ladi, qanaqadir uy yoqsa, mashin mening uyim bo'lsa edi deb shunaqa xudo xolasi niyat qilganman. Oyimga kelin olib kelishim kerak hali. Shullas shunaqa gap xudo xohlasa, agar bu intervyu chiqqanida o'zi oyim sovg'alarni berib olgan bo'laman. Men oyimdan boshqa narsa ko'rmayman-da. Motivatsiya ko'rmayman, hayotda ma'no ko'rmayman. Faqat onam. Katta qilganlar bizani. Ko'tarilishimga ham onam duolar sabab. Oyim duo qildilar, ishing yaxshi bo'lsin deb Xudo berdi. Men oddiy harakat qildim. Duolaringiz sabab omad quchog'im ochib, davru-davronim keldi. Yo'qchiliklari qochib, aslida siz ekansiz mening baxtu omadim. Quyoshdek porlab turing, boshimda nurlar sochib olam onam. Mehribonim onam, beozorim onam, beg'uborim.
Aynan mende en kıyınçliği bugün paydı şu repetitörge bar yürgen paydılarım. Koşumçuge bar yürgen paydılarım. 12 saat koçuda yürerdim doğrusu. Ertalab saat 7'de çıkıp yeterdim. Keç konunun 7-8'de girip gelerdim. Her günü bırakıl, soğur günü bölerdi de. Ertalab Milli Üniversite Liseye gebalardım. Milli Üniversite Liseye gebalardım de. Matematikadan 7'de derse girip 9'da çıkıp yeterdim. 9'da çıkışım bilen 11'de İngiliz tanım bölerdi. İngiliz tanımdan yana çıkışım bilen kolejde, burada kolej bölerdi. Kolejden çıkıp yana matematikaya bölerdim. Ertesi günü kuduşunu başka kazı. Ona tılı, şunu yokuşa. Payet kegen bugün ortalarım bilen alaka atmaşını uzulgen, kontakt umuma uzulgen. Şimdi ne kadar erişi için ne kadar keçişken, topa turist soyuz. Şu payet ben kop nasında keçişken ben. Aynen okuş sahası boyunca kana kadar neticeye erişmeyen bozsam hem maksadım başka zamanda ki var. Muhumun maksadı doğru ve anık düzüş başka narsa. Bitti adam ben gelsin finansal yutkulardı, oyum doğrusu. Okuşum iş an gelem, kana kadar kimdir buluşum gelem iş an gelem doğrusu. Bu adam çetki sürüp koştu gelmez. Asası iş anç oyum tamamen verilgen ben gelem. Şey iş anç oklaşım bir kere de gelenlerse ben her günüm yiyem de aynen çünkü bize de katta katlanır daha hot kemaz diyor ki. Kana kadar magazinimiz yok ki çünkü oklaşlarsa yok idi. Kündelik hayat doğrusu. Kündelik hayat bulardı. Uşak hayattan arttırıp ayı menge repeterimge bul belerdi. Kereb olsa kıçın barmage repeterlige barardı. 8 dolarlı saati, 5 dolarlı repeterlige barardı. Şöpeyd. Uşa narsage pul top belerdi doğrusu. Bir gün şunaka ağır bir narsa bakan. Ben de ertalab koluna kese bu neyem rolü kılıçı hareket kılama. Ertalab ahli ketuamız her gün bazarge barardı. Çıkat oydu. Ayım katı satardı dedi. Şu an her sene ertelab soğuk kış günüydü. Repetitörümde pul verişler geri. Matematik ekeni içinci dört ders ucu pul vermeyeyim ben. Plop geçişim geri, Brezilya'nın plop geçişim geri. Barvamız ayım hemen pul soruldu. Berip durayım oğlum keç kağıttı. Dedi altı yarım atrafı dedi. Yetti de ben derste buluşum geri. Yan atrafı deyip bazarcılardan soru attılar. Verip durayım oğlum okuş keç kağıttı ben adını derslerimi soru attılar. Bir hemen attılar. Uşa bana miyemde zemirdin ne kadar böyle kop gitip koyan ayımı. Gepler, hali geçe şu kıyan hareketler kop gitken torus. İyi pul topul diyem. Çıkağımız oka tabi attılar. Ben şimdi yiyip karnı toyguzu borsayın. Kana kadar yakışı okuysan. Ben bilmiyle otta kanak okuvam ben. Yok ki okuş ki kramasan ne buluşu. Yok ki şun yokuşa gelinlersen. Hakkı da bulmam düşünce yok. Anak maksat var şu. Bana okuş ki kırgızış. Bana kimdir kılış. Belki ben otta yoma oku otken durmadım demokçu ben. Lekin şu payet bende şuna kadar seçimde otken. Soluk. Çıkata şu bazardan çıkıp et olma. O da haklısı. Ben hala bu pullu. Ayım ki şu Brezilya'yı milyar tıkıp getirem. Diyenlerse bugün bana doğrusu. Çünkü hiç kim vermeyen de şu gün pul. Narsalarını satıp bir geldi. Kullas nima qilib bo'lsa ham narsalarını satıp bir geldi. Şu kaymon qatiqlarni satıp keyin pul bir geldi. Çünkü ko'zim oldida 5-6 odam pul vermeyen. Belki ulardan pul yo'qdir. Ulardan gumon qilish emas. Prosta o'sha payt olinmagan o'sha pul. O'sha so'ralayotgan paytdagi jarayon men uchun juda og'ir bo'lgan. Tasavvur qiling, men uchun oyim pul top berishlari kerak, majburlar. O'sha narsani qotdilar. Berib turing o'g'lim qo'shimcha kech qotdi. Hozir narsamni sotaman, beraman. Bu umuman og'ir narsa, umuman. Namtimni tugib qo'ygan narsam o'sha oyimni kimdir qilaman degan tushuncha menda o'sha paytda o'zi eng katta tramplin shu bo'lgan menda. Bir dona qo'shimchamga oyim qanaqa pul qiyin topyaptilar. Endi o'sha paytda o'zi parallelni 4 repetitorga borardim men. Qolganlarga qanaqa pul topib beryaptilar. Yo'l kira umumiy bizani boqish qanaqa qiyin. Biza bakalashka bo'lganmizda tug'ilganimizda. Umuman hech kim bo'lmaganmiz demoqchiman. Aynan o'sha shu darajaga erishishimizga ota-onamiz sababchi. Hammamiz ham. Sizlarga hozir qanaqa darajadagi kompaniyalar reklama so'rab chiqishyapti? Tak, men hozirgi kunda Miravoy brendlardan Clear ambassador hisoblanaman. Clear kompaniyasini O'zbekistondagi ambassadori men bilan Shahram Giyasov hozirgi kunda hisoblanamiz.
Ve bugün kunda Azelux Travel kampanyası bilan hamkorligim bor. Ula mana şu bütün dünyaya sayohat qilish bo'yicha shu dunyoni o'rganishga jo'natishadi. Keyinchalik undan tashqari Twix, Snickers, Lada bilan ishlaganmiz. Mashhur miravoy brendlar bilan ko'pchiligi bilan sotrudnichlik qilamiz hozirgi kunda. Sizlarga qanaqa munosabat qilishadi? Mashna katta kompaniyalar. Juda ham yaxshi. O'tdagi ko'p odamlar ishini juda bilgan blogerlarni qo'lidan nima kelishini, effekt qanaqaligini va kim qanaqa kontent qilishini, dunyo qarash qanaqaligini o'tdagi juda ham kuchli marketologlar o'tiradi. O'zingiz ham bilasiz, kichkina kompaniyalarimiz muomala jihatidan, manaqa jihatdan ular bilan ishlash juda ham qulay. Ular chunki sizga konkret zadachani qo'yib beradi-da. Konkret zadacha bilan ishlash osonroq-da. Misol uchun, siz kelyapsiz-da, Timur, shunda mas, pardam reklama qilib yordiyapsiz-da. Men o'ylab o'tirman, pardalarni qanaqa jamshton ekan, reklama qilib bersam ekan, deb o'tirmanda. Lekin siz aytasiz, Timur, bu baxmal, Timur, bu alkantara, men buni mamlaqa narsa qilib bersang, auditoriyaga zo'r kiradi siz. Okey, ishni bilar ekansiz deyman-da, menga oson reklama qilib ketaman mana shu narsani. Hozir sizda reklama narxi $200 stories, 1000 post, to'g'rimi o'zgardim? Yo'q, o'zgargan, sal ko'tarilgan narxi. Bir yil oldin qanaqa edi, esingizdami? Bir yil oldin $400, 4 million so'm anaqaydi. Postimdi. Bir yil oldin 4 million so'm edi. $60 istoriyamdi. 600 ming so'm istoriya edi. Hozir sezilarli darajada. Hozir o'zgardi. Shunaqa ekspansionalni ko'tarilib ketiradimi endi bu yog'iga? Endi bizda price list har 2 haftada o'zgaradi. Demak, boshlaganib shunaqa ko'tarayapti-da, demak, hozir sizlarga reklama beruvchilar, kelayotgan reklama beruvchilarga bu ko'tarayapti. Siz tikayotgan pulingizni, ne adabiylashib ketdim? Sizni tikayotgan pulingizni aka 5 barobar qilib chiqa olasiz-da bizning orqamizdan. Biz bu narsani bilib qo'yganmiz. Mundoq qaraganda aytaman. Konversiya shunchalik. Okay, yaxshigina effekt bo'ladi. Mana misol uchun endi u kiyim do'kon nomini aytib o'tirmayapti. Kiyim do'kon reklama qilganman borib, o'rtalarim bilan 3ta bola ertalab do'kondan hech nima qolmagan, aka. Skidka ketgan. Biz chiroyli reklama qilib chiqib ketganmiz. Ertalab kelganimizda u do'konda hech nima bo'lmagan. Raspradajada hech nima qolmagan do'kon rastada. Anaqada. Bizga videolaringizni tashlab bergan tumona, talpa, to'polon bo'lib ketgan do'konda, aka. Qarang, sizni asosan necha yoshli odamlar tomosha qiladi? Mana asosiy auditoriyam 18 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan auditoriya. 83% erkaklar ko'radi mana. 18 dan 35 gacha. Demak, eng o'shani pul berishga layoqatli platijaspособная auditoriya deydi. Shunaqa. Auditoriyani loyalnostligida, auditoriyani pul to'la olishligida, auditoriyani saviyasida. Ya'ni siz hozir 2 million podpishchiga bor qaysidir O'zbekiston zvezdasiga reklama berishingiz mumkin $1,500. Umuman effekt ko'rmaysiz. Balkim kichkina bir major effekt ko'rasiz-da. Lekin siz 50 mingta, 60 mingta podpishchiki bor, ikkita bloger olib kelib, o'sha yerga istoriya qo'yib yuborsangiz, okay, tosh bo'ron bo'lib ketadi o'sha joyingizda. Loyalnost juda yuqori blogerlar aktiv juda yuqori aslida. Buni hozirgi kunda marketologlar, tadbirkorlar tushunib qolgan aka. Chunki bizdan effekt katta bo'lyaptimi? Bizani hozir vijimat qilishlik kerak so'pimizni. O'shani hisobiga. Shuni bilishyaptimi hozir? Endi tushunib yetishyapti marketologlarimiz. O'shani hisobiga bizga bo'lgan interes juda ham yuqori. Chem misol uchun televideniyaga nechidir millionga reklama bergandan ko'ra $200 qaysidir blogerga istoriya qo'ydirsang, 5-6 barobar effektini ko'proq olasan-da. Bor gap. Erkinlik, xohlagan gapini gapiradi, sotib ola olasan, uni prosmotrini ko'ra olasan, nechta odam o'tganini ko'ra olasan, analiz qila olasan. Tushunasizmi? Mana mana shuning uchun ham odamlar tushunib qolyapti-da, butchi blogerskiy segmentga qarab tortilyapti. Imina reklama bo'ladimi u, qolgan narsalar bo'ladimi? Bu aytganimdek, mana ochiq gap, bitta storiesini, bitta storiesda reklama qilish bilan mana shuncha pul zo'r bo'lib qoldi-da. Zo'r bo'lib qoldi. Faqat bizani pulimizni sanash bilan ko'pchilikni umri o'tib ketyapti. To'g'ri, qaysidir bloger pulini sanash, nima mashina oldi, nima telefon tutadi? Antik davlat pulini nechta odam yeb yotibdi, u bilan ishi yo'q. Biz halol pul topamiz. Harom narsa reklama qilmaymiz, stavka reklama qilmaganman shungacha. Odamlarga ziyon tegadigan narsalarni reklamasini olmaymiz-da. Foydasi bo'lsa qanaqadir foydali jihatlari bo'lsa olamiz. Yo'q, antik nechta, antik davlatning byudjetidan nech pul yiyotdi, unga qiziqmayapti-da odamlar, mana shu. Nalog qo'yish kerak blogerlarga, fanerlarga. O'qilish kerak, o'qilish kerak. Ha, o'sha blogerlar-ku, sana misol uchun xalqni dardini ozgina bo'lsa ham olib chiqib,
ommaga tatbiq qilayotgan. O'shalar gapiryapti, nimadir dedi, qaysidir bloger misol uchun, hozir oxirgi payt kuzatyapman, misol ko'pchilik uje odatiy hol bo'lib qoldi, qaysidir muammoni blogerlar chiqib aralashib ko'taryapti. Qaysidir organizatsiya qilmayapti, o'zini mas'uliyati bor organizatsiya qilmayapti o'sha. Misol asfalt yo'lni olaylik, yamalarni qaysidir bloger olib chiqyapti. O'shatga keyin e'tibor qaratilyapti. Pritselni bizga qaratmasdan, bizi bilan birga bo'lib turib, bizi ko'zlayotgan joyga xalq ham qaratsa, ko'zini, nazarini, o'zini e'tiborini kam bo'lmaymiz. Xalq bizni kuzatmasa, biz hech kimmiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turmasa, xalq qaysidir organizatsiya qo'llab tursa ham, misol uchun bir xillarni, bizni odamlar oddiy kuzatmasa, biz bir timmiz. Kimga kerakmiz? Kim kuzatadi bizni? Kimizdan hazil videolarimizni ko'radi yoki bo'lmasam boyiq siz aytgandek texnik dinamikalarimizni qadriga yetib to'g'ri aytdi. Nimadir bor shu bolalar deb. Xalq kuzatmasa kimmiz biz? Imtihonlar Amerikada. Koronavirus infeksiyasini oldini olish uchun hoziroq barcha imtihonlarni onlayn shaklga o'tkazishimiz kerak. Imtihonlarni topshirish uchun sayt o'ylab topishimiz kerak. Hozirning o'zida bu masalani iltimos ko'rib chiqinglar. Internet orqali imtihonlarni topshirish baribir ham osonda. Россияда. Мы должны создать для наших студентов все самые необходимые условия. В этом году сделайте самые легкие вопросы в экзамене. И обязательно измеряйте температуру. Озымызда. Хоп, бу ел имтихонларды хаммасына стадионда кылыңлар. Бунёткорды, пахтакорды немеге қорғанбыз? Хаммасыга парталарды алып чыгып қоярыңлар. Яңгыр яғып қалсачы? Яңгыр яғып қалса? Яңгыр яғып қалса, клеонканы шундай үстіге ташап бар, бір күн өтеді, кетеді. Ташкиллаштырыңлар соны тез. Тез жауаплары қиын екен. İsmin nima isming? Oybek. Oybek? Oybek deb belgilab chiqaman hammasini. Ha, I need some shit with Moskvada jurnalistikada o'qiysiz? O'qiganman, hozir atchislinga bo'lib ketganman. Karantin bo'ldi. Karantin bo'ldi, pulini to'lamay qoldim, kontraktimmi, bilet bo'lmay qoldi, bilet bo'lganda pul bo'lmay qoldi. Shuna qilib oxiri atchislinga bo'lib ketdim o'qishdan, atchislinga qorishdi. Sizga o'zi bu kerakmidi? Okay, hamma narsa qog'ozda emas-da gap. Odam agar mana bitta ishlasa, mani fikrim bo'yicha hayotda yaxshi yashasa ham bo'ladi. Bizda prosta stereotip bor. Bizga mani fikrim bo'yicha to'g'risini aytaman, bu mani fikrim, hammaning fikri emas. Mani fikrim bo'yicha, aka, O'zbekistonda diplom, oliy ma'lumot prosta qudalarnikiga borganingizda o'g'lim yo qizim o'qigandi deish uchun. Odamni agar o'zida bo'lsa, u o'zini hayotini shundoq ham topib ketaveradi, aka. Odam hozirgi kunda institutda o'qimasdan turib bilim olsa bo'ladi, aka. Sizda YouTube bor, sizda zamonaviy istochniklar, repetitor bor, agarda mundoq qarasa. O'shaning uchun men uchun oliy ma'lumot qaysidir ma'noda unaqa важный narsa emas, shaxsan men. O'zbekistondagi oliy ta'limni qanaqa baho bergan bo'lardingiz O'zbekistondagi? Meni okruženiyamda meni yaqin do'stlarim juda ko'p, Toshkent shahrida har xil institutlarda o'qiydi. Das tatuda, das o'tdi, das bo'tdi. Har xil problemalarni gapiradi demanki o'qishdagi. Tushunib yetamanki, shu oliy ma'lumot bizda menimcha unaqa saviya bilan, sifat bilan berilmasa kerak deb o'ylayman. Chunki endi o'zingiz o'ylang, IT mutaxassislarini tarbiyalaydigan, IT mutaxassislarini, kadrlarini chiqaradigan institut elektron tizimdan eski SSSR jurnal tizimiga o'tsa qog'ozga 2021-yilda. Oliy ta'lim bo'yicha hamma narsa hoji ko'rsinga. Referatlar ham qilinayotgan, o'sha yozilayotgan inshaallar ham tortib diktantlarni topib hamma narsa hoji ko'rsinga. Mana referat yozish kerak edi, o'shani olib tars topshirdingiz. U ichida hech balo bilmaydi, u nima yozilgan, nima qo'yilgan, u umuman kerak emas, unaqa narsalar. Yo'qotish kerak bunaqa soxtagarchilik, ko'z-ko'zga qilingan komissiya birinchi sinfligimizda ko'chaga chiqib ketganda, shu eshitardik, birinchi sinfligimizda komissiya chiqibdi, kelyapti derdi-da, insta o'qiyapmiz, shu komissiya hali kelmadi-da, to'g'risi. Yo'qotinglar shunaqa soxtagarchiliklarni, anu ko'z-ko'z uchun qilish kerak degan narsani, kimdir kelyapti, aynan shu tozalab qo'yish kerak, aynan kimdir kelishi uchun. Bu narsani uzoqqa olib ketmaylik, uydagi mentalitetdan kelib chiqinglar. Mehmon kelsa, uyga yig'ishtirib, uylarni tozalab, o'sha narsani o'zimizdan yaxshi ko'rishimiz kerak. Xalqimiz shunaqa bayram, o'zimiz shunaqa kutib olishimiz kerak. Eng yaxshi narsalar birinchi o'zimiz yeyishimiz kerak, mehmonga emas. Bizda kontrakt otdi kallasi. Super kontraktga, bilmadim. Uyini sotish kerakmi, pochkasi sotish kerakmi o'quvchi talabalar. Asosan uni endi
4-5 yil oldingi sistemani hamma biladi. Yo tanishing bo'lsin, yo tankim bo'lsin, yo pulim bo'lsin. Yo sinish kim darajada, tug'ilganingdan boshla, mana bu choylikda matematikani o'qigan bo'lish kerak. O'shanda ham 50 ta 50, 50 ga 50 kirib ketishi. I to zo'r tayyorlanganlarning hammasi o'tirib olib, uveringni ha kontraktda bizniki degan. Biz kontraktga kiramiz. To есть byudjetga loyiq insonlar byudjetda o'qimagan. Byudjetdan akalarning bolalari bo'lganda ular bemalol yurishgan, tayyorlanmasdan. Mantiqda kallasi bor, miyasi bor odam qolib ketib turgan, nohaqlik bo'lgan. Talabalar qanchasi o'qidi, nechtasi kira olmadi, hozir bitirib kiriq yurgan yoki bo'lmasa bozorda savdo qilib yurgan, qatidir povarlik qilib yurganlar nechta. Bizgacha Jamshidxon aka hozirgi paytda meni fikrim bo'yicha Datakoy stepeni internetda yengil kontentni odamlar o'ziga o'rgatib qo'ydiki, odamlar o'tirib kimdir sizga aql o'rgatayotganini hazm qila olmayapti-da. Chunki prosta kimdir siz uchun harakat qilayotganini his qila olmayapti. Odamlar uchun mana shu TikTokda mana shu narsa, mana shu narsalar odamlar uchun hozir komfortni bo'lib qoldi-da ko'rish. TikTokdagi saviyasi kontent. TikTokdagi zashkor. Nimaga unaqa bo'ldi? Mana tushunmayapman shu narsani. Bu ijtimoiy tarmoqning bitta minus tarafi har bir kontent yaratayotgan insonga umid berib qo'yadi. Ya'ni siz hech kimsiz. TikTok'a kiryapsiz, birinchi videoyingizni qo'yibsiz, 30 ming prosmotr beryapti sizga TikTok. Qanaqa kontent bo'lishidan qat'iy nazar. Ketdi shu bilan. Bu menimcha eng katta krahlardan bittasi, aka bu. Hozir Datakoy stepeni internetda kontent qilayotgan insonning obro'si shu darajada tushib ketib qoldi shu TikTokdagi ayrim bir qiliqlarni debdi. Hamma demoqchi emas, o'zingiz ham bilasiz-ku, bir xil paytlar chiqib qoladi-yu, "Shto etdi za dich" deysiz-ku, ko'rib. Keladi-da bir xilla ko'chada meni tanimagan o'qi. "Ey anu, anu ularga o'xshab TikTokersan-da sen ham" deydi-da. Abidni bo'lib ketadi, ichingiz tirnalib ketadi-da. 2 yil ezilib mehnat qilasiz, shuncha harakat qilasiz. Prosta bitta odamni anaqasi mana oddiy misol olasiz. Shunaqa yuzingizdagi atvrashenyani ko'rgim kelyapti, aka mana hozir yuzingizdagi shu anu xijolatni ko'rgim kelyapti de. Nadin naushniki kayfuy. Oke, mana shu video TikTokda kamida 4000 prosmotr yiqqan, 1000 ga yaqin kommentariy olgan. Mana shu video. Nechidir mingta, 30 mingtami, 50 mingtami like bor. Nima deb o'ylaysiz, bu eng katta yutqizib turgan joylarimizdan bittasi emasmi? Do'stim, ha do'stim. Problema bor, qandaqa problema? Qornim og'riyapti. Qayerdan tualet qazib qo'yay? Qani bu yerda smysl, aka? Shuni odamlar ko'radi. Okay, okay, хорошо, yumor, no. Yumor urvinini ko'ryapsizmi, qanaqaligini, aka? Shunaqa kontent ko'tarilib ketyapti-da Jamshidxon aka. Mana shunaqa narsa ko'tarilib ketdi. Ant emaylab ijod qilasiz, aka. Kullab komandangiz bilan o'tirasiz, onasini emsin o'tirib idea qilib kechasi bilan yozib chiqasiz-da. Bir kun syomka qilasiz, aka. Uzoq 150 ming prosmotr bo'ladi-da, lekin ant bitta qiz prosta shunda o'tirib qaysidir trendga shunda prosta kallasini bundoq qiladi, bundoq ko'tini sal qimillatib qo'yadi, bo'ldi, onasini emsin 50 million prosmotr bo'lib ketadi. Sizda qattan motivatsiya paydo bo'ladi kontent qilishga, aka, keyin. Tushunasizmi? Qattan paydo bo'ladi sizda mana. Bundoq qarab qolasiz-da, yozlash neprovilni ketayotgan ekanman dedi. Sal o'zini fikrlash doirasiga ega bo'lmagan blogerlar yoki masalan sal anu o'zini irodasizroq bloger bundoq qaraydi-da. Зачем столько стараться, если можно просто вот так делать дейді-де, просто ұтып алады, оке? Шын орқасыдан совет үшіп кетеді. Мана, яп қатты. Гоуз хақыды. Қадақ фікірдәсі? Гоуз. Олмады ма ұланы ижады? Хазыр күнді? Өзлігіге барлық енді. Лекен намы бар көз, сіз етті өткен, мысал, гоуз деген намы бар. Мән... Камал Юсупов білән... SMS-lashganman-da o'zim. Parodiya qilib chiqqanman bitta videoyimni o'zini. Keyin endi men hech qanaqa Google taraflama repost ham kutmaganman, chista men o'zim kak fanat sifatida qilganman. Undan keyin ham bitta ikkita ish masalasi bo'yicha oddiy bitta
3 sekundli video, biz boramiz, bizning komandadagi bolalar borishadi, oddiy shu sizlarga nimadir nominatsiya, как бы контент chiqib bera olasizlarmi, desa yo'q degan. Keyin o'shandan keyin aytganman-da, to есть ular menga yo'q borsan ketdi mana. Tipo уже asli yoruvasizlar yo degan gap bo'ldi-da. То есть sizlar уже oldindasizlar, hatto biz ana o'tiramiz ancha past va bizning tushunchamiz bo'yicha Goz birinchi O'zbekistonga vayn sohasini olib kirgan bo'lar, mana anu kumirlarim, ne? Oo bo'lgan. Hozirgacha, misol uchun, o'sha eski qilgan mehnatini men qadrlayman deb ularni. Lekin ularni sohasi hozir endi o'zligi davom ettirishsa, yana yorib chiqsa bo'ladi-yu, lekin qayoqda yosh bolalar uje chiqib, ulardan ancha ko'p auditoriya, ulardan ancha ko'p promotor yig'ib oldi-da, uje bolalarni o'zligi raslabuxiga yo berilib oldi, yo uje ishonch tushib ketdi. Yo bo'lmasam, bilmayman. Kutasiz-da, baribir bomba kutadi auditoriyasi haligacha. O'sha eski videolardagi bomba kutadi. Men o'zim ham kutaman. Podpisim deyman o'zim profilimdan. Oxirgi payt o'zligida yo'q. То есть odam o'zi harakat qilmasa, birov chiqib olib chiqib qo'ymaydi uni. Menimcha 50 ga 50. Yo, noto'g'ri tushunishmasin u. O'ldi demayman. 50% uje ularni ijodi o'li bo'ldi. 50% o'zligini qo'lida. Ama ularni istinni azaldan fanatman, men muxlisman. Har bitta videosini kutaman. Yemayapti deb yozishsa ham men kirib hech qanaqa negativ yozmaganman, faqat kulganman, faqat mazza qilganman videolarga. Jen! Voy, nima qilsan bu yerda? Bog'lik kelib qolsin-ku. Ha, keluvdim bir molladan xabar olgani. Nima qotding? Kim bu qiz? Kim bu? Sog'uvchi tog'a. Mollarga qarayapsanmi o'zi? Ha, qaralyapdim. Yemni vaqtida berasanmi? Beraman. Qayer berasiz, ochyapti meni. Tog'a qirman. O'g'li qani? Voy. Tug'mi, tog'a? Bir tane tug'i bor edi, qani? Qayerga ketdi u? Yo, men bilmayman lekin. Men kunogan 30 million sigirim qani? Voy. Bu 30 million tog'a. Ha, 30 million edi. Azan ketib qoldi. Nima? Qancha sut beradi sigirlar? 10ta, 10ta. Nima? 100 tadan 10 taga tushib ketdimi? Yem yemaganda ikki qatdan beradi, to'g'ri. Yem yemayaptimi yo tirchilik qorasam yemmi? Yem qilmay, to'g'ri. Voy. Ha, yebotda yuringmas, ko'zim stik kofe damlaydi. Stik kofe? Voy, charchatib ording, to'g'risi gapirib. To'g'ri, bo'ldi, siz qilib yaxshi bo'ladi. To'g'ri. Qachon ketasiz? Nimada? Prosta sigizog'ni yebayd bo'qdi. Yuraman, turaman. Jiyan obrazi qanaq paydo bo'lgan? Jiyan o'zi vaqtida 3-mi rolikim u. Bu narsa oddiy boshlangan. Adam ko'ylaklarni kiyganman, uydan salfon olib chiqqanman. Kepkan teskarimachasi kiyib, davay mana shunaqa narsa olamiz. Siz men tog'am bo'lasiz, men jiyanim bo'laman. Sizni ko'rgani kelgan jiyan. Qo'shnimga aytganman. Men sizni ko'rgani kelgan jiyaningiz bo'laman deganman. Ki kuluraman azgina orada degan narsa paydo bo'lgan. Shu siz gapirsiz, gapirmasiz, men kuluraman deganman. Men obrazim shunaqa degan. Men obrazim shunaqa bo'ladi azgina. Nechta dubl olgansizlar shu misol uchun? To'g'risi aytsa, Vayne'da ko'p dubl, juda ham ko'p bo'ladi. Endi vaziyatga qarab, bir xil payt bittada olib qo'yamiz. Aynan unda ko'p bo'lgan. Chunki o'sha payt telefonim yaxshi olmasdi, zvuk yaxshi olmasdi. Amallab boshqa mi telefonlardan foydalanib, zvuk qilib turib ularni olib chiqqanmiz. Chunki o'sha qayta olishimiz sabab telefon yaxshi bo'lmasligi. Qormanglar, yaxshimisizlar? Qormayapti. Okey, salavaningizdan ikkitasidan uzmasdan uzib bera olasizmi, brat? Bradni o'zingiz ola qoling. Okey, nima qidiryapsiz o'zi? Okey, zari bor, ishga olatinglar mashinada. Ha, bo'ldi, topdim, brat. Suvingdan ham olib berasan, bo'ldimi? 1mi, 1.5mi, okey o'zi? 1.5 olib berasan, ukam. Bo'ldi, bolalar, rahmat, yaxshilaringlar, davay gaplashamiz. Okey. Xo'p. Navoda olov yo'qmi? Olov. Mana ukam, olov jal kelmas, suv bilasan-ku. Ey, to'xta, to'xta, ukam. Mamını ziyan oğlu ukam. Şap dur fokat koy varma. Radyo tuhtama trofinge kare. Aynen namı bunu ayıta oymuyorum bu narsanı. Yani okelan temasını op çıkan ben. Magazinde kıp çıkan ben. Okelan temasını op çıkan da. Çak edeyim okelan. De de şey. Temada buladın okelan temasını op çıkanım da. İmini kut düşünün okşatıp koyalıyım ben de böyle mi gelmem. Uzun torse ettim. Tamam onun unakı narsı hakkında. Umman bilmiyemem. Çünkü gem egemez ben, realini. İmini işletilediğin gaplarını soru bakıyorum ben bir tabi oladan. Nime gapla şunu fişkesi, nime gap desem adamla çüne de şunlar sana. Kamp etme, marojniyim, nime desem çüne de gendi itkem. İşte salafan uzmaz tanzu beni, zara barışkala, çünkü yoksa şunlar sana. Aynen şu vayim, ben kopçili hali geçe çoğuna da oturuşsa, aynen o.
shirin bo'lishgan paytilda ko'rib turishadi. Obroz shunaqa kuchli narsa deb o'ylayman men. 3 dona rolik ishlaganman Tog'a jiyanga. Mittimi deysa, asosan Tog'a jiyan deb tushunishadi meni. Mana bitta ishlangan qolgan publikatsiyalar ham, sana unaqa bola do'sting posting degan tematikalar qiziqmas odamlarga. Charli Chaplinni o'sha mo'ylovi mashg'ul qilgan bo'lsa, mana shu kepkan qishib qolish, kameraman tonlish sal bo'lsa ham odamlar mana o'sha deb biladi-da. Jiyan deb tushunishadi meni. Xo'p, telefonda olamiz biz hamma videolarni. Ko'p odam o'ylaydi, bular studiyasi bor, bularning sharoiti zo'r, u bu. Takao netu. Mana bizning instrumentimiz. iPhone. Bu ham yaqinda erishilgan narsa, конечно. Но agar Xudo xolasi, inshaalloh mana chekki-chekki viloyatlarimizda internet sifati ko'tarilib, internetlar arzonlashib, telefonlar допустим, odamlarga qo'liga уже bemalol bo'lib qolsa, Xudo xolasi, mening fikrim bo'yicha televideniyega bo'lgan interes tushadi. Chunki endi baribir ham men o'zim ham televideniyadan uzoqlashgan taqdirimda ham biz endi televideniyega ham reklama joylashtiramiz-ku. Odamlarga beramiz, price-listlarni tashlaymiz, o'qilamiz, o'qilamiz. Уже oldingida qamas ahvatlar televideniyada. Hozir shartli ravishda sizga hozirgi topayotgan pulingizni mana sanga shuncha beraman, undan ham ko'p beramiz. Qaysidir kanalga chaqirishsa, doimiy faqat o'sha ishlash yo'q. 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 Men aka televideniyada tavba qilib, уже o'zim uchun ko'p narsani tushunib yetib, o'tdan ketgan insonmanmi? Televideniyada qadringiz yetishmaydi aka. Ko'p xususiy kanallarda bu narsaga o'zim duch kelganman-da. O'tta qadringiz bo'lmaydi. O'tta qanaqa misol uchun? Ishingni qil, ishingni bajar, davring ketdimi, sani o'rningni bosadigan odam topiladi debdi. Mani fikrim bo'yicha shunaqada. Televideniyada qobiqlanib qolasan, aka. Juda ham televideniyada vaqtsiz ramkaga tushib qolasan. Men qiynalganman chiqib olishga, to'g'risi. Televideniya sizni siqib tashlaydi. Men o'zim bunaqa erkinlikdan keyin televideniyaga bora olmasam kerak, aka. To'g'risi, mana Amirxon akaning ham proyektlariga chiqqanmiz-u, ochiqchasiga gaplashamizdi. Data ko'z tepini gapirib tashlaganman, ancha joyim kesib tashlashgandi. Kesishgan? Ko'p joylarni kesib tashlashgan. Televizor ko'rasizmi? Kamdan-kam holatlarda, futbol bo'lmasa ko'rmayman. Televideniya kelajak bormi? Yo'q. Nimaga? Ekstrinni, to есть, yangiliklar bo'lmasa, novosti bo'lmasa, televizorga kelajagi уже yo'q. Yangiliklarni ham telefonda ko'radigan bo'lib qoldik-ku. Qopol qilib aytganda, men o'zim kunuzdagi faktlarga ishonaman, chunki qanaqadir faktlar asosida yozishadi. Fake xabarlar berishmaydi. Yangiliklar bo'ladigan bo'lsa, faqat sotsialni setdan ko'radigan bo'lib qoldik, futbol bo'ladigan bo'lsa, telefonda ko'radigan bo'lib qoldik. То есть уже телевизор ол телевизордан уже odamlar televizor ko'radigan odamlar biz uchun bizani fakelini uchun faqat chekka-chekka hududlarda qoldi menimcha. Toshkentda yo'q, endi chekka-chekka hududlarda haligacha u keyin ham bo'ladi. 10 yil 20 yil yashaydi hali yo'q televizor. Televizor ko'rish kanallarning o'rtasidagi qanaqadir reklamalar uchun hali televideniya hududda rivojlanib ketmagungacha internet to O'zbekistonda rivojlanib ketmagungacha Toshkentda uchun ham shuncha odam serial bo'lmasa ko'rmaydi, serial ham telefonda ko'rsa bo'ladigan bo'lib ketdi-ku. O'zi umuman bizda ko'pchilik tanog'isi kelmaydi. Aynan blogerlarni, Vayner blogerlarni, aktyorlar, san'atkorlar tanog'isi kelmaydi, to'g'risi. Hammasi ham emas, ko'pchiligi. Hech kim yordamisiz ko'tarildi, qaysidir ma'noda. U narsani hazm qilish qiyinroq. Bitta rejissor ham chaqirgan edi, otinlarni aytishim shart emas, kelgan. Vaynlarimni qo'yib beraman. Etotdilar, hozir bu vaylani kinoga olib chiqadigan bo'lsak, glavniy rolga yoki boshqa narsaga olib chiqadigan bo'lsak, men uyga borib yotursam ham bo'ladi, tipa shunaqa ma'no gapirotdilar-da, senga qanaqadir rejissor kerak emas deyotdilar. O'sha narsa san'atkorlarga sal og'irroqmi, bilmayman. San'atkorlar, mana endi hozir sizlar ham deyarli o'sha klubga chiqib oldinglar. San'atkorlar, artistlar, aktyorlar bilan deyarli qanaqadir bitta ana to'qnashadigan nuqtalar ko'paydi. Ularning sizlarga bo'lgan munosabati qanaqa? Oldingidek emas uje. То есть oldin sal nega mensimasriroq, ko'proq bo'lgan bo'lsa, san'at ko'rib turaman videolaringni bir-bir. Attak ha, sana yuzing tanish. Masdi uje. Qalaysizlar? Ijodlar qalay ketyapti. Misol uchun ayrim bir o'zimizni estradamizdagi show biznesdagi yorqin yulduzlar klipimizga chiqib bera olasizlarmi? Kino rejissyorlar ham yoki kinoyimizga chiqib bera olasizlarmi? Degan narsalar endi boshlandi. Lekin juda ko'pi, ha kim edi bular?
Vayner misalli, vaynchi misalli. Nima qilasizlar? Balkim sizlar kirib to'yxonaga kirib, og'zingizni qimlatib turib aytarsizlar, lekin biz har bitta videosini ishlaymiz. Og'zini qimlatib turish ham u hammaga emas-da. Shu darajaga yetsam. O'shani ham hurmatini qilib turamiz-da, to есть живой etmaydi u o'zi. Lekin ani bolaning yuzi tanish, bitta ani video ile yoqqan. Sekin-sekin chiqib keladi-da, o'zi ko'p kuzatgan, fanat desa ham bo'ladi. Sizlar meni nechib topasizlar o'zi? Mana shuncha. Yaxshi bo'lib qopti-da. To'xta, mana giveaway qilyapman, mana buni reklama qilib bergan. Ko'rasizmi, keyin tamassala. Bunaqa bo'lmasin. Ayrim san'atkorlar bizga aytgansizlar-da, misol paytida bo'lgan. Vaynchimisan san? Vaynchilar ham ko'payib ketdi. Degan, bu yerda san'atkor kam. 5 yildan keyin Farhod Mannopov nima bilan shug'ullanayotgan bo'ladi? Ijod bilan, birinchi o'rinda. Qanaqadir o'ziga qiziqqan bundan tashqari ishlar bilan. Xudo xohlasa o'zini oilasi bilan haftada bir marta, balkim uyida, balkim qanaqadir restoranda yoki bo'lmasam qaysidir tabiat qo'ynida ovqat qotgan bo'ladi. Xudo xohlasa. Ya'ni hammaga mana shunaqa narsani tilab qo'ygan bo'lardim. Hamma o'zini yaxshi ko'rgan ishini qilsa. Misol uchun, siz jurnalistika sohasiga qiziqqansiz, o'zingizning ishingizdan hozir mazza qilib o'tiribsiz-da, havas keladi. To'g'ri, siz charchamaysiz. Hozir mendan keyin yana 10 ta odam bilan intervyu olsanglar ham, sizlar uyga borib, krepka mazza qilib uxlaysizlar. Bir xil insonlar bor, majburan qaristirishda ishlayapti. Talanti bor, ko'rsata olmayapti. Shu insonlarning hammasi agar o'zini yaxshi ko'rgan ishi yoki bo'lmasam o'sha ishlayotgan ishiga yarasha oylik oladigan bo'lsa, nimaga ular ham har hafta qatkadir yoki bo'lmasam oilasini bag'rida yaxshi go'shtli bo'lmasam, go'shtsiz bo'lmasa, zo'r ovqat qilib o'tirishga haqqi yo'qmi? Bor. Hamman haqqi bor. Hozir juda ko'p odam o'ylaydi, buni vayinga qattiq tayyorganlik ko'rishadi bo'ladi, bilasizmi sizlar? Adashib kelib, hozir mavzular tashlab kelgan daftarlarni qanaqa nimadan boshlanadi vayin? Biz birinchi o'rinda telefon qilamiz ertalab hammamiz, kim qatta? Xo'p. Yig'ilamiz. Keyin lokatsiya topamiz. Lokatsiya topish bilan mashg'ul bo'lamiz. Lokatsiya topib bo'lganimizdan keyin endi vayin olish kerak degan gap paydo bo'ladi. Birinchi o'rinda internetga kiramiz, surfit qilishni boshlaymiz. Internetda nima tema? Kunuzdan ko'raman. Asosan kunuzdan ko'riladi deysizlar. Reklama emas. Pul to'lamagansizlar, bilamiz, prosta aytamiz. Xo'p, infobot o'qiymiz, nimalar bo'ldi, qanaqa bo'ldi. Okey, endi bizchi mana qatin. Tayyorlam, bugun nima olamiz deb ko'rishmaymiz-da biz. Chimasmi?